Masalan, men hozir aytmasligim ham mumkin edi bu narsani. Aytmay ham kelgandim o'sha paytgacha. Hozir birinchi marta aytayapman. Turkmaniston prezidenti, shu marhum prezidenti Sapar Murod Niyozov sizga oltin ot sovg'a qilgan ekan. Va bu bizdan kimlargadir yoqmagan. Ana shu kunlar meni uchun eng bir fojiali, eng og'ir kunlar bo'lgan desam. O'g'li to'yiga 1 milliard pul ketdi degan gaplar chiqdi. 1 milliard. Ya, so'mda. So'mdami? Ha. Xorazmda bo'ldi, Toshkentda osh bo'ldi. Qo'ng'iroq jarangda karvon endi bizniki. O'ynam kuling do'stlarim, davron endi bizniki. Qo'ng'iroq jarangda karvon endi bizniki. O'ynam kuling do'stlarim, davron endi bizniki. Yayran küleng dostlarım, devral indiriz nikiye. Menimce bugün ilk maratoba hakiki ismiyle aytadigan payt keldi. Miya şamollashib bo'ldi menda. Meningit darajasiga borib qoldim-da. Nahotki Og'abek yordam bermagan Bobomurod Hamdamovga degan qanaqadir tanali savollar kelgan. Farzandlar tarbiyasini eng birinchi qo'yish kerak-da o'zi. Olamga teng bo'lar lekin. Olamga teng bo'lar lekin. Olamga teng bo'lar lekin. Onamga teng bo'la olmas. Hozir bugungacha shu narsa menga tinchlik bermaydi. Eng avvalo meni ko'nglimda qolgan bu jarohat. Depressiya holatiga tushib qolganman-da. Şuna kılıp boynumge şunu ayırıp gittiğinde. Katta adam da hem sağlık yaşı. Yaşı katta adam. Şimdi boynum ne alıp durup atı varmıyor ya. İcat ki orada pul köpeyip gitse. İcat kılışı kıyım bu kaladım. Mirat geçtim. Hakka yakin buldu Muhammed. Mirat geçtim. Allah'a yakin buldu Muhammed. Cebrail kirib ortada hayran nima qildi. Sizni Sobirovlarning norasmiy banki deyishadi. Shaxsan meni bitta bir ortiqcha daromadim yo'q. Endi shunaqa mazmundagi savollar bo'lgan. Ayolingiz vafotidan keyin qaynisingizga uylanganmisiz? Aşu, farzandlarimiz onasi olamdan o'tgandan keyin yuragimni jarohatlagan hayotdagi eng birinchi narsa o'zi aslida shu. Assalomu alaykum, e'tiboringiz Markazli intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz bugun muxlislarga ancha vaqt avval va'da bergan insonimiz, O'zbekiston xalq artisti, Xorazm bulbuli Og'abek Sobirov bilan intervyu qilamiz. Hozir biz Xorazm bulbulini Toshkentdagi uylarni oldida turibmiz. Endi taxminan mana shu yerda 2-3 uy bor, shulardan bittasi aniq bilmaymiz. Bizni Og'abek Sobirovni shogirdlari Ahmad aka kutib olishar kerak. Biz kutyapmiz. Ayni vaqtda soat 9 dan 12 minut o'tdi. Qizlarga qaranglar. Hozir kelishar kerak. Hozir. Yo bu xonadan ya bu xonadan ya narigi xonadan bo'ladi. Ahmad aka chiqdilar. Assalomu alaykum. Aka salomatmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Qalas, yaxshi keldingiz. Rahmat, Xudoga shukr. Rahmat, rahmat, Xudoga shukr. Qani kelinglar. Yaxshimiz. Bismillahir rahmanir rahim. Ha, mayli, mayli, bemalol. Demak, Og'abek hozir bitta joyda ekanlar, kelyapti ekanlar. Bismillahir rahmanir rahim. Oyoqlar yechamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Shogirdlar sizlar ular. Ana bu konsertda yonlarda turadigan. Bismillahir rahmanir rahim. Yaxshi, rahmat aka. O'zi yaxshimisiz? Assalomu alaykum, qarmaylar. Xush kelibsizlar, yaxshimisizlar? Kayfiyatingiz yaxshimi? Charchamasdan. Qalaysiz?
Aytgan kuni bo'ladi. Alloh kechirsin. Yaxshi. Xudo xolasi. Yaxshi ishlaysiz. Rahmat. Siz yaxshimisiz? Ko'rganimdan juda ham xursandman. Baland xursandman. Juda ham xursandman. Qani, kelinglar. Kelinglar. İlahi amin. Yurtumuzda tinchligini, osoyishtaligini versin. O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin. Qilayotgan ishlarimizga Alloh taolaga foyzi barakat ato etsin. Mana bugungi ishimiz ham bir chiroyli bo'lsin. Hammalarga manzur bo'ladigan, muxlislarimizni bir ko'nglidan joy oladigan chiroyli bir nima deydi bir foyzi bir ko'rsatuv bo'lsin. İlahim şu hammamizni xonadonimizdan fayz-i barakat ko'tarilmasin. İlahi mana şu yurtimizda mana şu balo-ibatlar tezroq daf bo'lsin. Yana şu yurtimizni yaxshi kunlarida, to'ylarida, quvongan kunlarida, xursand bo'lgan kunlarida baralla xizmat qilib yuraveraylik. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Sizjon. Sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Aka bitta ayting. Doim yuzlarimizni yorug' qilgin. Allah'ım köylümüzdekiler hem ziyade olsun Kudayım. Bizim kollarımızın kuvvetleri görmeyin Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ağlam bana yine bir var. Selamun Aleyküm. Ve Aleyküm Esselam. Şimdi intervjunu başlayıştan evvel aynen şu aile azalarım. Şu bütün indi ben özü Bukhara Vület Karakül Tuman'dan ben. Tumandaşlarım namdan. Sizga rahmat aytmoqchiman. Shu kelishim bilib juda ko'p odamlar telefon qilishdi. Bizni muxlisligimizni yetkazib qo'ydi ishda. Endi omonat gapda bu. Shu uchun aytib o'tay dedim. Rahmat. Keyin mana karantinda shu bizda bir talofat bo'ldi. Tabiiy ofat bo'ldi anorog'i. O'shanda shu Olot Qorako'l tumaniga qilgan ehsonlaringiz uchun kattakon rahmat. Salomat. Alloh rozi bo'lsin ilohim. Rahmat. Juda ko'p muxlislar sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman deb yozgan juda ko'p muxlislar bo'ldi. Şular nomidan avvalambor bugungi intervyuga rozi bo'lgani uchun kattakon rahmat aka. Rahmat, sog' bo'lsin. Xo'p, endi savollarim juda ko'p aka. Aha. Maydalashib o'tirmayman. Dangal-dangal gaplashaveramiz xudo xolasa. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q xudo xolasa. O'zbekiston xalq artisti unvoni sabab gapira olmaydigan mavzular bormi? Ko'ramiz-da. Mayli. Savolga qarab. Savolga qarab. Tushunarli. Deyarli hamma intervyuni ko'rdim, yaxshilab o'rgandim, qo'limdan kelgancha avvalo. Juda ham ehtiyotkorsiz-da. Buni sababi nimada? Nimadan qo'rqasiz? Endi Ferizbek ko'p gapirgan odam ko'proq xato qiladi-da. Bu endi mening fikrim, mening so'zim emas, o'zingiz yaxshi bilasiz. Men o'zi hayotda nafaqat gapirishda, bir narsani qilishdan ham, birovga bir tilaga bir ozor yetkazib qo'yishdan ham ko'proq qo'rqib, ehtiyot bo'lib yuraman-da. Shunda ham baribir bir-bir xato o'tib turadi baribir, chunki bandamiz. Har xil vaziyat bo'ladi, kayfiyatimiz hayotda har xil vaziyatlar bo'lib turadi baribir. Shu bilmasdan birovni ranjitib qo'ysak, keyin haftalab, 10 kunlab, kerak bo'lsa 1 oylab hali o'sha holatdan chiqa olmay yuraman-da. Holatdan chiqa olmay, o'zimni o'nglab ola olmay yuraman. Shuning uchun ehtiyotkorlik men uchun bir nima deydi bir juda bir muhim bir qurol hisoblanadi. Yana bir minut vaqtingizni olaman. Express Ailes o'quv markaziga mehmon bo'lib keldim. Bugun ularning faoliyati bilan tanishamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz.
Yakında Facebook'ta tezkor oku kurslarda eşit kaldım. Yine de batafsızlığa malumat olmak için de. Xo'p, sizni birinchi darajangizni aniqlab olamiz. Chunki bizda ikki xil tezkor kursimiz bor. Ya'ni bu birinchisi elementary darajadagilar uchun, ikkinchisi intermediate darajadagilar uchun. O'zi qanchada IELTS olib chiqsam bo'ladi? Agar siz elementary darajasida bo'lsangiz, ham grammatika ham IELTS olib chiqishingiz bunda 4 oy davom etadi. Agar siz intermediate darajasida bo'lib turib, siz yanada IELTS olish uchun darajangizni mukammallashtirmoqchi bo'lsangiz, bunda yana 4 oy tayyorlanasiz. Ya'ni siz birinchisida elementary dan boshlab tayyorlanganingizda IELTS kamida 5 daraja sizga kafolatlanadi. Al ikkinchisida bo'ladigan bo'lsa, siz intermediate darajadan boshlab tayyorlanganingizda o'rtacha hisobda IELTS 7 olib chiqasiz. Aha, tushunarli. Bunda kitoblar o'zini sotib olamanmi yoki sizlar taqdim qilasizmi? Yo'q, bu bizning afzallik tarafimiz. Kurs davomida sizga hamma IELTS kitoblari va grammatika kitoblari sizga bepul taqdim etiladi. Ba'zi bir o'quv markazlariga boruvdim. Misol uchun har xil ekanda o'qish tartibi. Bitta odamga ham o'qitar ekan. 4 odamga ham yoki 10 odamga ham sizlarda qanaqa tartib? Bu biz intensiv kursimizda 5tadan 10 tagacha talabalar mavjud. Kursda o'qish tartibi qanaqa? Kursda o'qish tartibi siz dushanbadan jumagacha o'qiysiz. Ya'ni boshida siz agar elementary darajadan boshlaydigan bo'lsangiz, boshida siz grammatikaga tayyorlanasiz, undan keyin esa IELTS darslariga o'tasiz. Express IELTS o'quv markazini boshqa o'quv markazlaridan farqi nimada o'zi? Endi bu savolimizga men javob beraman. Bizda 12 yillik muvaffaqiyatli natijalar tarixi bor va bizda eng asosiy boshqa o'quv markazlaridan farqimiz biz o'qituvchilar jamoasi bilan qisqa muddatli ingliz tili programmasini tuzib chiqqanmiz. Bu nima degani? Misol uchun boshqa o'quv markazlarda elementary yoki beginner yoki intermediate darajalari 3 oy yoki 4 oy davom etadi. To'g'rimi? Lekin bizda qisqa muddat ichida har bir mavzu elementarydan intermediate darajagacha bolaga o'rgatib boriladi va bu 4 oy deganda bolani elementarydan intermediate darajagacha olib chiqib beramiz va bu dasturni biz eng samarali kitoblar jamlanmasidan jamoamiz bilan kelishgan holda tuzib chiqamiz. Va yana bir afzalligimiz bizda o'qituvchilar doimiy ishlaydi. Bu degani, misol uchun, bitta o'qituvchi boshlab, keyingi darajani boshqa o'qituvchi yoki o'qituvchi kelmay qolish degan muammolar bizda umuman kuzatilmaydi. Talabalar dars bermaydi demish. Yo'q, bizda o'qituvchilarning yoshi 26-27 yoshdan yuqori va hamma o'qituvchilar 7.5-8.5 darajaga ega. Bizda o'qimagan yoki o'qishga qiziqishi bo'lmagan bolalar bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. U qancha vaqtda endi? Bu degani mana misol uchun bizda 2 kunlik tekin darsimiz bor dediga. Bunda biz o'zimiz bolalarni qiziqadimi shu sohaga yo'qmi biz aniqlashga ulguramiz. Va shu 2 kun ichida ularni o'rganib chiqib, ularga misol uchun o'qigisi kelmasa, sizni qiziqishingiz yo'q ekan deb ularga to'g'ri tushuntirib, ular bilan xayrlashamiz. Bundan tashqari, bizda bolalar agar chet elda o'qishga qiziqsa, biz ularga hujjat yig'ishda to'g'ridan-to'g'ri yordam beramiz. Xohlagan chet el universitetlariga hujjatlarini taxlab, IELTS darajalarini ko'tarib, shu universitetga kirishga yordam beramiz. To'g'risi juda ham hozir ko'p ma'lumotlar berdingiz. O'zi qanaqadir bir natijalarga erishgan talabalar bormi? Feruzbek 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta ko'rgan yaxshi. Keling, hozir chet elda o'qiyotgan, ishlayotgan talabalarimizdan o'zingiz natijalarni bilib olasiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Aziz. Hozirda Janubiy Koreyaning City University of Applied Science oliygohida magistratura bosqichida ta'lim olyapman. Agar sizning ham men va boshqa yurtdoshlarimiz kabi chet ellarda o'qish niyatingiz bo'lsa, хочу в первую очередь принести огромную благодарность команде IELTS Express. IELTS'dan tezkor va yuqori ball olishimga yordam bergan Express IELTS o'quv markaziga chin qalbimdan minnatdorchiligimni bildirib qolmoqchiman. To'g'risini aytsam, natijalar haqiqatan ham dahshat ekan. Lekin nima uchun bu o'quv markazi haqida avval eshitmaganman? Feruzbek, bilasiz, yaxshi mahsulot reklama talab qilmaydi. Bizda o'quvchilar do'stlaridan, oila a'zolaridan natijalarni eshitib, o'z xohishlari bilan bizni qidirib topib kelishadi. Assalomu alaykum. Mening ismim Murotova Gulnoz. Men o'z farzandlarimni Express IELTS o'quv markazida qizim, o'g'lim o'qib, bugungi kunda chet el oliy o'quv yurtlarida o'qishmoqda va 3-chi farzandimni ham mana shu o'quv markaziga o'qishga berdim. Bugungi kunda IELTS'dan tayyorlanmoqda. O'quv markazining direktori Abdurazoqov Azizga mingdan-ming minnatdorchilik bildiraman, chunki haqiqatda o'z ishining ustasi, professional ustoz hisoblanadi.
va ularni o'qitgan o'quvchilari albatta IELTS'dan juda yuqori ballar olishiga ishonchim komil. To'g'ri aytsam, natijalar barcha-barchasi kutganimdan ham a'lo. Barchaga ushbu o'quv markazini tavsiya qilaman. Endi hozir siz bilan intervyu qilishimiz haqida muxlislarga darak bergan paytimizda 2000 ga yaqin savol keldi-da. Va yuzlab odamlar faqat bitta narsani so'ragan. Nima uchun mana juda ko'p san'atkorlar Og'abeyga xizmat ko'rsatgan artist unvonini olgan yoshida xalq artistini oldi. Ya'ni 31-32 yoshida xalq artistini olgan san'atkorlar bo'ldi. Lekin Og'abeyga buni yillar kutishga majbur bo'ldi. Lekin ular munosib edi-ku degan juda ham ko'p savollar kelgan. Va buni sababi uzoq yillardan buyon ochiqlanmasdan kelyapti. Endi ehtiyotkorsiz bilaman, lekin menimcha bugun javob bersangiz shunga yaxshi bo'lardi. Endi baholi qudrat javob berishga harakat qilaman, Feruzbek. Bilasizmi, endi shu oldiroq berish kerak edi, berilish kerak edi degan gapni o'zi bir baxt. Albatta. San'atkor uchun. Albatta. Masalan, aytaylik, sizga ham berdimi? Voy tavba, desa nima qilardim? Demanda o'zim. Sizga ham beribdi-da, desalar nima qilardim? Shunaqa san'atkor bo'lsam nima qilardim? Unda kerak bo'lmasdi-da bu narsani. Chunki u sharaf bo'lmaydi. U narsa obro' bo'lmaydi. Bu narsa shunchaki bir nima dedi bir odamlarni qaytanga biz jig'iga tegadigan odamlarni ko'zini oldida bir soxta obro'ga bir ega bir shaxs yoki san'atkor bo'lib gavdalanganingiz qoladi-da. Men o'zimga ham mana ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki bir to'ylarga, konsertlarda, yaxshi bir xalqimizga yaxshi kunlarida ko'p odamlar bilan bir endi gaplashib o'tiramiz. Masalan, birinchi aytadigan, beriladigan savol o'sha. Nima uchun sizga shu xalq artisti degan unvon berilmayapti deb aytardilar? Mana shu aytib turishlaridan men bahra olardim-da, to'g'ri gapdi bu. Men shundan zavq olardim. Xursand bo'lardim. Demak, men shular nazarida ekanman. Endi hozir ko'proq aytayaptilar, mana bir 10 yil oldin, hatto bir 15 yil oldin ham berish kerak edi degan gaplar bo'layapti. Masalan, mana ko'pchilik guvoh ham bu narsaga, mana ochiqda-ochiq aytishyapti, yozlayapti, kommentariyalarda ko'p-ko'p. Yuzlab yozgan odamlar, yuzlab. Shu yozilyapti. Shu narsalar san'atkor uchun baxt. To'g'ri. Shaxsan men uchun baxt. Boy aytganimdek gaplar bo'lganida bu yomon bo'lardi. To'g'ri. Bu men uchun o'ta bir nafaqat men uchun. O'zini bilgan san'atkor uchun bu fojia. Shuning uchun naqasidan Xudo saqlasin. To'g'ri. Xudo saqlasin. Endi aytishadiku, har bir narsani o'zini vaqt soati bo'ladi. Demak, vaqt soati bo'lmagan. Men shunaqa tushunaman. Vaqt soati bo'lmagan deb yurdim, mana vaqt soati bo'ldi, mana shu narsa berildi. Xudoga bu yerda shukr. Avvalo Xudo qolaversa mana shu muhtaram yurt boshimizni kichkinagina bir san'atimiz bilan bir e'tiborlarga tushganimdan baxtliman deb o'ylayman. Masalanda. Keyin ham berilmasligi mumkin. Bu narsa berilganida, berilmaganida emas gap. U misol uchun xalq yaxshi ko'rsa, o'shani o'zi oliy unvon. Lekin baribir yurt tomonidan, davlat tomonidan berilgan bu sharafli unvon baribir hammaga nasib qilsin. Men avvalambor shuni chin dildan
istagan bo'lardim, xohlagan bo'lardim. Har bir ijodkor, har bir san'atkor do'stlarimizga, yosh kattaroq mana ustozlarga, qolaversa shogirdlarimizga har bittasiga nasib qilishligini yaratgandan tilayman, tilab qolaman. Og'abek, yana ehtiyotkorlik qilyapsiz. Yani ehtiyojgarlik qilyapsiz. Endi siz birinchi konsert dasturingizni bergan paytingizda men tug'ilgan ekanman-da. Qara endi shuncha yillik ijodingiz bor. Lekin mana muxlislar tomonidan kelgan savol ham haqlida. Nega shuncha yil mobaynidan siz munosib bir e'tirof topmagansiz? Shuncha yil mobaynida. Kimga yoqmagansiz? Endi nima desam ekan? Bu yoqish yoqmaslik bu hamma davrda ham bo'lgan. Masalan, Maryam to'g'risini aytishim kerak, o'sha paytda, masalan, bir 15-16 yillar oldin kimlarnidir she'rini aytishim kerak bo'ldi. Endi buni ochiq aytishim kerak. Shu narsani men o'zimga badanimga o'tirmadi-da shu narsa. To'g'risini aytishim kerak, shu qo'shiqni, shu she'ri yoqmadi menga-da. Qo'pol qilib aytganda, men aytkim kelmadi shu. Keyin bu qo'shiq aytilmadi. Shundan boshlandi-da bu narsa. Endi bu birinchi sababi deb o'yladigan bo'lsak, mana masalan, keyingi sabablari endi xalqimizni yaxshi kunlari, to'ylarida ko'proq bo'lamiz. Bir kun, ikki kun qolganda masalan, tezda yetib keling degan nimalar bo'ladi endi masalan. Davlat baribir endi davlat aytgandan keyin kelmaslikning iloji yo'q. Lekin bu yoqda to'y xizmatga aytilganmiz, misol uchun oila kutgan odamlar bor. Oila kutgan odamlar bor, bilasiz, misol uchun niyat qilishadi. To'g'ri. Ularga ularni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Misol uchun hamma narsa aytilgan, hammaga ayt, to'yxona, boshqa misol uchun to'yxonalar ham vaqti, misol uchun ular ham san'atkor bilan ikkalasini bitta joyga keltirishlikni o'zi qiyin narsa. To'g'ri. Keyin boshqa bir muammolar ham bor. Ana endi shu to'yga bormayman, borolmayman deyishlikni o'zingiz ko'zingizni oldiga olib keling. Ikki kun qoldi yo bir kun qolganda. Mana shu narsalar menga to'g'risi vijdonim qiynalardi. Shu narsani eplay olmadim to'g'risida men. Nima desam ekan, shu tashab to'yni tashab kela olmadim. Uni har kim har xil tushunishi mumkin, misol uchun biror shu pulni deb yoki nimani deb bir ozgina bir mablag'ni ko'ziga ko'rindi-yu, o'sha davlatni tadbiri ko'ziga ko'rinmadi deyishi mumkin. Yo'q, unaqa emas. Davlat asosiy tadbirlarga nimaga qatnashmaganlar, cheklab qo'yishganlar. Asosiy tadbirlar. Endi asosiy tadbirlarga ham boya aytganimdek, o'sha voqealikni ham sababi hissasi bor, deyapman-ku. Endi keyin mana shu mana bir kun, ikki kun qolganda mana shu davlat tadbirlariga, asosiy davlat tadbirlariga ham chaqirishgan paytda mana shu kela olmagan vaqtlarim bo'lgan. Bunga sabab mana shu mana masalan aytaylik bir kambag'al yoki o'rta hol har xil odam bo'lishi mumkin-da. Ularni to'yni olib qo'ygandan keyin ular to'g'ri yuzingga aytadi-da, mana shunday. Masalan, men senga to'yga aytdimmi, sen vaqtingga qarab qo'ydimmi? Sen o'zing kunini belgiladingmi? Belgiladim. Aytganingni berdimmi deydi, qo'pol bo'lsa ham. Kelasan deydi. Tamam. Mana shunaqalar bor-da. To'g'ri. Kelasiz deydi. Endi hamma ham shu baribir. Shude, shuni aytayapman de. Keyin nima deb bo'ladi bunga masalan? Men shu nima deb bo'ladi degan savolga hali bir o'zimga qoniqarli javob eshitmadim hech kimdan-da. Mana shunaqa desangiz bo'ladi-ku degan javob yo'q deb bunga. Yo'q-da javob bo'ldi haqiqatan. Yo'q. Yo'q bo'lgani uchun ham mana shu narsalar sekin-sekin
mana o'sha tadbirlardan chetlashishimga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Endi har xil endi misol uchun muxlislar orasida ham taxminlar yuradi-da. Bitta taxmin bor. Ya'niki Turkmaniston prezidenti, shu marhum prezidenti Safar Murod Niyozov sizga oltin ot sovg'a qilgan ekan. Va bu bizdan kimlargadir yoqmagan. Bu qanchalik haqiqatga mos to'g'ri? Yo'q, bu bunaqa hodisa bo'lmagan. Bu uydirma. Demak, bo'lmagan gap. Yo'q. Endi aka bolaligidan boshlasak, menimcha bugun ilk marotaba haqiqiy ismingizni aytadigan payt keldi. Ya? Haqiqiy ismim bor ekanmi boshqa? Ha, endi bizdagi ma'lumotga qaraganda, sizning haqiqiy ismingiz Og'a Boy ekan. Og'a Bek emas, Og'a Boy. Og'a Boy. To'g'ri. Og'a Boy deb bolaligimda endi buni sababi bor. Dadam Alloh rahmat qilsin, katta akalari urushda qolgan. Issiz yo'qolgan. Hayit Mamad ota deb aytardik. O'sha Hayit Mamad otamizni endi og'a dedi-ku, akamiz shu. Og'a deb yuray, o'sha og'amni bir og'a deb chaqirib yuray, shuni yo'qligini bildirmaslik ma'nosida endi o'sha og'asiga bo'lgan hurmat xullas. Mani og'a, og'am deb Og'a Boy deb aytardi-da endi yoshligimda. Lekin guvohnomada ham o'shanaqa bo'lgan. Keyin pasportda Og'abek bo'lib ketgan bu yoqda. Men maktabda o'qigan paytimda ham Og'abek deb aytilgan. Yigitlar, qizlar hammasi sinfdoshlarim Og'abek deb aytardi. Hozir ham shu. Lekin Og'a Boy degan dadam Alloh rahmat qilsin o'sha ma'noda aytardiki, shu akamni nomi uchib ketmasin, shu og'a deb yurardim, shu og'a deb yuray yana deb degan ma'noda aytgan. Hozir pasportingizda ham Og'abekmi yo Og'a Boymi? Og'abek. Og'abek. Tushunarli. Endi bolaligingizda bu ma'lumot ham menimcha hech qayerda aytilmagan. Bolaligingizda juda ham og'ir kasal bo'lgan ekansiz, betob bo'lgan ekansiz. Va hattoki dadangizda o'sha bu qaysidir ma'noda o'sha Zahiriddin Muhammad Bobur degan bu narsa bor. Ya'niki o'sha Humoyun Mirzo kasal bo'lgan paytda o'g'lini atrofidan aylanib, o'g'limi dardini menga ber deb, keyin o'zi vafot etgan. Sizda ham juda bir og'ir betoblik bo'lgan ekan. Juda ham. Endi mana shu 91-92 yillar yangi chiqqan paytlarimizda edi bu. Endi men o'zim o'ylayman, endi bir balki o'sha payt elni bir nazari xalqni bir hali nima dedi? Ko'z degan ham bir yomon narsa-ku, baribir o'zingiz bilasiz. Balki shunaqa bir ko'z siq bo'ldimi degan bir fikr ham yo'q emas. Xullas shu 3-4 oy yotib qoldim. Shunaqa darajada bir og'ir bir vaziyat, og'ir bir damlarni boshimdan o'tkazdimki, endi buni eng yomoni ota-onani ko'zida oldida farzandni shunaqa bir og'ir dardga chalinib yotganligi. Endi buni hozir ota bo'lib bilibmiz-da bu narsani. Ilohim, hech kim unaqa farzandini o'sha yomon holatini hech qachon ko'rmasin. Hech qachon bir farzand o'qini ko'rmasin. Dadam shunaqa bir mehribon inson edi. Shu darajada bir yaxshi ko'rardiki bizani. Hech kimlarga ishonmasdi-da. Hech kimlarga ishonmasdi. Shunda 3-4 oydan keyin miya shamollashi bo'ldi menda. Meningit darajasiga borib qoldim-da. Haqiqatdan xavfli bo'ldi. Ha, juda ham xavfli bo'ldi bu. Keyin yana bir 3-4 oy u bilan ham yotib qoldim-da keyin. Bir yil yotganmisizlar? Bir yilga yaqin. Bir 7 oymi shunaqa. Shunaqa endi
tashqariga ham chiqib bilmayman. Biron joyga borib ham bilmayman. Shunaqa darajada bir ariqlab, shunaqa o'zimni tanay olmaydigan darajada masalan oynaga qarab o'zim qo'rqib ketardim. Shu darajada. Shunaqa bir og'ir vaziyatlar bo'lgan. O'sha paytda endi baribir ota-ota ekanda. Endi onam ham Alloh rahmat qilsin, u ham juda ham hali dodvoy soladi men bilaman-ku endi baribir. Allohni shu darajada hali shu nola qilib, duo qilib, to'xtamay tinimsiz duolar qilib turgan bir paytda otam Alloh rahmat qilsin tepamga kelib Xudodan so'ragan. Ey Xudoyim, shu o'g'limni dardini olginda menga bergin. Menga bergin. Shu bolam qiynalmasin deganlar. Bu narsa men o'zim quloğim bilan eshitgan narsa. Buni endi har bir ota bo'lsa ham menimcha so'raydi deb o'ylayman farzandi uchun. Lekin otam shu narsani so'rab o'ziga olganlar. Alloh rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Men keyin yaxshi bo'lib ketaverdim, sekin-sekundan kun. Otam 2 yilga bormadilar. 2 yilga bormadilar. Alloh rahmat qilsin. Yaxshi sog'ligi ham joyida edi. İşten borib, işten kelib ham nima dedi? Baquvat inson edilar. 30-40 kilometr her gün yurardılar. Temir yolchiydi. Temir yol bo'yida shu temir yolning endi maydoni katta. Shu u yo bilan bu yo'g'iga 30-40 kilometr her gün yurardılar. Aytmoqchiman, sog'ligi boshqasi emas joyi dedi. Mana shu narsa dadamga qattiq zarba bo'lgan ekanda o'sha paytda. Shuning uchun o'zlariga so'rab olgan. Bu narsa haqiqat. Joylari jannatda bo'lsin. Bular endi otalarimiz nima desam ekan, men biz endi ba'zida o'ylab qolaman shu otalarimizga bir mos otalarimizga bir xos farzand bo'ldikmi-kan? Shularni bir qadriga qadrlaydigan bir ishlarni qildikmi-kan? Shularni bir nima deydi bir hurmatini joyiga qo'ydikmi-kan? Yetarli darajada deb ba'zida o'ylanib qolaman-da. Chunki shu onadek mehribon shunaqa bir kerak bo'lsa jonini shunda bolam uchun ol 10 ta jonim bo'lsa 10-tasini ham ol deydigan bir mehribon ota uchun ona uchun bizlar shu bir farzandlik burchimizni yetarli darajada bir ko'rsata oldikmi-kan degan o'y, hayol hozir bugungacha menda mana o'zimni nima qiladi menda hozir bugungacha shu narsa menga tinchlik bermaydi. Bir muxlisingiz shu shunaqa fikr qoldirganki, hozir bu voqeani eshitib o'zimga ham juda bir ta'sir qildi. Shu haqiqatdan o'zim eshitgandek ekan voqea. Ona haqida shu millionlab yig'lab eshitadigan qo'shiqingiz bor. Lekin otangiz haqida shunaqa qo'shiq ijod qilmagansiz, yaratmagansiz deb fikr qoldirgan. Yo'q, nima uchun? 3 ta qo'shiq bor ota haqida. Bor, nima uchun? Agar mumkin bo'lsa shu 4 qator. Xudoyim. Mayli. Kechiringlar, shodlik paytda yig'ladim.
Mihribonim, otajonim isla. Keçirinler, şadlik paytda yığladım. Medetke avrim, otajonim isla. Künglüm taşıp, dünyalar gey sığmadım garip otem otecanım isle. Künlüm taşıp dünyalar gey sığmadım garip otem otecanım isle. Mihribanım, soyabanım isle. Rahmet geldin. Rahmet. Selamet bulayım. Rahmet. İlahım bu dertte ötken rast bulsun eke. Lekin kana kadar asoratları kogan mı? Şimdi... Bilasizmi, bu eng avvalo meni ko'nglimda qolgan bu jarohat. Ko'nglim jarohatlangan. O'sha hodisadan keyin, o'sha voqealikdan keyin. Endi nima deydi? Hozir boshqa asoratlari ham bor. Lekin baribir ko'nglini asorati, ko'nglida qolgan asoratdek azobli beradigani yo'q. O'sha en azoblisi ko'ngil jarohati. Shuning uchun buni men hech bir insonga ravo ko'rmasdim. Hech bir eng yomon ko'radigan odamga ham bunaqa vaziyatni ravo ko'rmagan bo'lardim. Menimcha ular ham ravo ko'rmagan bo'lardi. Chunki bu ota bola, ona bolani orasidagi bunaqa bir yomon holat, achinarli holat odamni qaddini bukib qo'yadi. Har qanday bir baquvvat odam bo'lsa ham, har qanday bir bag'ri tosh bir inson bo'lsa ham, baribir ota-onasi shunaqa qilganligini baribir his qilib o'ylab ko'radi de baribir. Men bo'lsam shu ishni qilarmidim farzandimga dedi-da. Men qilib bilarmidim shu narsani dedi. Savol beradi o'ziga o'zi. O'ziga shu savol berganmiz. Albatta, endi buni aytayapman-ku, baribir endi farzanding uchun joningni berasan-da, baribir inson. Biz o'zbeklarmiz. Biz o'zbeklarda shu bolam chaqam deymiz. Biz boshqa xalqlardek o'zimiz uchun yashamaymiz. Biz bolaligimizda balki o'zimiz uchun yasharmiz, keyin kattagan sari farzandlarimiz bo'lib, farzandlarimiz avvalo ota-ona qolaversa farzandlarimizni baxti kamolini ko'rishlik uchun o'sha farzandlarimiz kelajakda hiç kimden kam bo'lmasligi uchun shularni oyog'iga bir nogahon bir tikan kirib qolsa ota-onani qanaqa qilib bir qiynalishlik kerakligini mana endi ota-ona bo'lgandan keyin bilib o'tiribmiz bu narsani. Endi o'sha paytda dadam Alloh rahmat qilsin men uchun qanaqa xudoni bezovta qilib xudonidan qanaqa yalvorib yig'lab dodvoy solganlarini va endi chuqurroq his qilyapman bugun. Chunki farzandlarimiz katta bo'lib qoldi, ularni ko'rib o'sha men yotgan holatda bular bo'lib qolsa nima bo'lardi degan mana bu fikrlar, o'ylar baribir odamni nimasidan ketmaydi ekanda, xayolidan ketmas ekan. Shunda otamizni qanaqa mehribon, qanaqa buyuk zot ekanligini, onamizni qanaqa
bir shunaqa bir haqiqatdan ham jannat oyog'i ostida ekanligini his qila boshladik-da endi. Endi bu narsa allaqachon paydo bo'lgan, lekin yildan yil baribir odam o'sha narsani yanada mukammalroq his qilib, yanada bir otalik, mana endi hozir mana qizlarimiz voyaga yetib qoldi, farzandlarimiz, mana o'g'illarimiz uylanadigan qizlarimiz turmushga chiqadigan bo'lib turibdi. Biz buni yanada oldingidan ham chuqurroq his qilyapmiz. Baribir o'sha vaqt kelganda, vaqtiga har bir narsani vaqti kelganda chuqur anglab yetadigan odam. Buni vaqtni oldinroq ham bilardik, lekin mana bugungi darajada emas. Tushunarli. Endi aka, mana men qaysidir ma'noda so'ramoqchi bo'ldim. Deyarli barcha san'atkorlari hayotida qanaqadir bir yolg'on yoki yomon mishmish bor-da. Siz o'zingiz haqida aqilda, o'zingiz haqingizda yomon gap eshitganmisiz biror marta? Yolg'on bo'lsa ham, mishmish bo'lsa ham. Biz eshitmaganmiz-da. Yoki men bilmasman. Endi unaqa qo'pol bo'lmagan. Qo'pol gap eshitmaganman, iloyim bo'lmasin ham hech qachon. Endi uni eshitganmisiz deyapsiz. Agar bo'lgan bo'lsa, siz ham eshitardingiz. Ha, o'sha-da. O'sha uchun aytayapman. So'ramoqchi bo'lganim o'sha. Shu. Bo'lsa eshitasiz-da, endi uni bo'lmasin hech qachon hech kim haqida. Ilohim. Endi yo, bunga qandoq erishgansiz, xo'p? Shu qiziqda hozir menga. Bu hozir masalada juda ham ko'ramiz-ku, misol uchun yoshlari katta-katta san'atkorlarda ham qanaqadir mishmishlar yuradi. Mishmish ham buyuk san'atkorlar haqida, katta san'atkorlar haqida ko'proq bo'ladi-da. Ha, demak hali u yerga bor ekan-da. Yo, bu nokamtarlik bo'ldi. Yo. Bu hali u mishmish qiladigan darajada emasmiz demak, demoqchiman-da. Bo'lib qolar mishmishlar. Yaxshi mishmishlar bo'lsin, bo'lmaganda. Yaxshi mishmishlar. Sizga zarar yetkazgan, hayotingiz, faoliyatingiz mobaynida zarar yetkazgan, orasi ichida va oyog'idan tortgan odamlar bo'lganmi? Yo'q. Bo'lmagan. Yo'q, endi unaqa bo'lmagan, bo'lmasin ham hech qachon. Chunki men bilasizmi, birovga o'zi qo'pol gapirishni yomon ko'raman. Birov haqida so'rasa ham, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, men yomon gapirishni yomon ko'raman o'zi birov haqida. Masalan, to'g'risini aytishim kerak, o'sha bitta yomon nozik tomonlarini bilsam ham gapirmayman uni, men to'g'risi. Uni yashirmayman. Ehtiyotkorlik qilasiz. Menga, men tabiatimga to'g'ri kelmaydi-da bu narsa. Yaxshi tomoni bo'lsa, lekin gapiraman. Uni ham qo'shib gapirmayman, chiroyli qilib o'zini boricha gapiraman. Boricha gapiraman. Chunki qo'shib gapirsangiz ham o'sha odam uchun yaxshi, ba'zi bir odamlar uchun sal oshirib yubordi, unday bunday qildi yoki unga sal, biz o'zbekchilikda bor, bilasiz. Hali paxta qo'ydi dedi, boshqa dedi. Shunaqa qo'pol odamlar qo'pol tushunadi-da, shundoqlagacha keyin boshqa birovlarga ham gapirib yuradi shu narsani-da. Va bu narsani shuning uchun boya aytganingizdek ehtiyotkorlik qilaman. Bu ma'noda ehtiyotkorlik o'zi yaxshi bu. Suhbatga tayyorgarlik ko'rish jarayonida shu 30 yillar mobaynida, shu ijodga kelganingizdan to hozirgacha sizni raqobatchilaringiz kim ekan degan bir savol bo'ldi-da o'zimga. Va lekin bu savolning javobini topolmadim. Kim bilandir solishtirishga bu qanaqadir bir to'g'ri kelmadi. Haqiqatdan raqobatchilaringiz kim bo'lgan shu yillar mobaynida? Misol uchun kimdir chiqadi, buni raqobatchisi bu, buniki bu deyishadi. Lekin sizni raqobatchingiz kim bo'lgan? Endi raqobatchilar haqida o'zi muxlislar gapiradi-da. Men raqobatchi falonchi deb aytilmaydi-da. San'atkor hech qachon u narsani aytmaydi menimcha-da. Bilsa ham aytmaydi. Yo'q, bilsa ham emas. Uni masalan
bir ikkita odam bo'lmaydi-ku, misol uchun raqobatchi. Baribir oldin bir 4-5 yil yoki bir 10 yil bir odam raqobatchi bo'ladigan bo'lsa, keyin boshqa odam bo'lishi mumkin raqobatchi. Buni muxlislar aytgani ma'qulda. Mana shu odam, shu odam bilan raqobatchi edi. Degani ma'qul menimcha-da. Lekin baribir raqobatsiz hech bir kasbda bo'lmaydi. O'sish bo'lmaydi. Raqobat bo'lgani ma'qul. Raqobat. Xo'p, o'ziga kimlar raqobatchi deb bilgansiz? Misol uchun-da endi. Bo'lar-ku, men hozir Ozodbek Nazarbekov deb o'yladim. Lekin bunda olganda, misol uchun hozir mana ular raqobatchi emas. Hozir ular endi boshqa ish bilan band. O'z-o'zidan ijod qilmayaptilar, deylik raqobatchi emas. Doimiy raqobatchi kim bo'lgan misol uchun? Endi to'g'ri xalq orasida yuradi, Ozodbek Nazarbekov deyishadi. Endi shu Ozod degani ko'proq aytishadi. Endi men hozir falonchi raqobatchim desam, falonchi raqobatchim desam, bu menga o'zini bir raqobatchi deb bilarkan, balki ularni ko'ngliga kelishi mumkin degan bir hadik bor-da. Yoki mana o'ziga raqib bilarkan degan ham bir xayolidan shunaqa fikr o'tishi mumkin. Shuning uchun aytayotganim bu narsani menimcha o'sha bizlarga qiziqadigan, bizlarning yoshligimiz biladigan bizani umuman shu deyarli 30 yil ichidagi qilgan ijodimizni muntazam kuzatib kelayotgan muxlislarga qo'yib berish kerak bu narsani. Misol uchun falonchi meni raqobatchimi dedi, na bir ustoz san'atkorlardan eshitmaganman bu narsani yoki hech kim gapirmagan bu narsani. San'atkorlar bor. Gapiradiganlar bor. Gapiradiganlar bo'lishi mumkin. Men lekin falonchi deb ayta olmayman. To'g'risi buni o'sha hamma biladi o'zi kim raqobatchi, kimga kim raqobatchiligini o'zi hamma yaxshi biladi. Ilohim ularni ham tanijoni sog' bo'lsa. Raqobat bu juda ham zarur narsa. To'g'ri. Raqobat hamma zamonda ham mana shu ayniqsa san'at ayniqsa emas, hamma kasbda ham bu. Hamma kasbda ham raqobat bo'lsa, yuksalish bo'ladi, rivojlanish bo'ladi. Shuning uchun raqobatchilarimiz umrlari uzoq bo'lsin, shularni ham ular ham bizani shunaqa deb aytadi, chunki ular uchun ham biza bo'lganimiz uchun ular ham rivojlangan. To'g'ri. Bizlar ham shunaqa. Men raqobatchiman. Men uchun bu kerak narsada bu. 100%. Kerak, 100% kerak. Chunki men u bo'lmaganda men ijod qilmasdim. Balki yalqov bo'lib qolardim. Shu va hokazo shunga o'xshagan bir susayishlar bo'lishi mumkin edi. To'g'ri. İmkoni bo'lsa, o'zim ham juda yaxshi ko'raman, millionlab muxlislar yaxshi ko'rishadi. Ona haqidagi qo'shig'ingiz. Onamga teng bo'la olmas. Bajonidir. Onalar haqida aytadigan bo'lsak, agar tunda bo'ladimi? Ha. Ertalab bo'ladimi? Kechasi bo'ladimi? Hamisha biz tayyormiz. Rahmat aka, rahmat. Bo'la olmas
teng bo'la olmas. Jonli jonsiz ish mavjudot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz ish mavjudot onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, onamga teng bo'la olmas. Do'sti yoru ova ini, hatto ikki qara ko'zim, do'sti yoru ova hatta ikki qara ko'zim, boshimga ish tushgan kunim, onamga teng bo'la olmas. Boshimga ish tushgan kunim, onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar teng bo'lar lekin, onamga teng bo'la olmas. Farzand boshga tojlar, onamga teng bo'la olmas. Hatto farzand boshga tojlar, onamga teng bo'la olmas. Olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, olamga teng bo'lar lekin, onam yetim bo'la olmas. Onamga teng bo'lar
Yutuverimden süngen Ferzendim yanıp avungen Teşmişim kürse örtengen Onem yetin bula olmaz Teşmişim kürse örtengen Onem yetin bula olmaz Alem yetin bula Alem yetin bular lekin Alem yetin bular lekin Onem yetin bular olmaz Alem yetin bular lekin Alem yetin bular lekin Alem yetin bular lekin Onem yetin bular olmaz Alem yetin bular lekin Alem yetin bular lekin Alem yetin bular lekin Onem yetin bular olmaz Onem yetin bular olmaz Onem yetin bular olmaz Akajon, rahmat kattakon. Salomat bo'ling. 1 muxlisimizdan shunaqa savol kelgan. Olatlik mulla mashmashasi nima bilan yakunlandi deb so'rabdi. Olatlik tabib, tabib, ha? Tabib. Tabib akamiz endi bu bir san'atni nima desam, san'atni yaxshi ko'radigan, san'atkorni yaxshi ko'radigan to'g'rirog'i mana muxlislarimdan bittasi bo'lganda. Men endi shu to'ylarga borib xizmat qilib berganman. Endi Qahramon aka ismlari juda bir ajoyib inson. Men bu aytganimdek san'atni yaxshi ko'radigan, san'atkorni hurmat qiladigan inson. Endi ko'p shunaqa nimalar bo'ldiki menga shu borib xizmat qilibsan. Shu yerda degan nimalar bo'ldi. Endi aniqroq aytganda, menda ham shunaqa bir gap so'zlar mani qulog'imga ham chalingani, o'sha Og'abek Sobirovni moddiy jihatdan o'sha ta'minlab turar ekan degan fikrlar bo'ldi. Mana shu o'zingiz ham quloqingizga chalingan bo'lsa kerak. Chalindi, chalindi. U to'g'risini aytish kerak-da bu yerda. Men san'atkorman masalan. Menga taklif bo'lsa, taklif bo'lgan joyga borib xizmatim qilaman. Albatta. Misol uchun haqqimizni beradi. Olib kelamiz, tamam, vassalom. Boshqa bir narsa bilan ishimiz ham bo'lmaydi. Misol uchun uni nima ish qiladi, misol uchun nima ish qo'yadi, kim bilan aloqasi yomon, kim bilan yaxshi yoki o'zini shaxsiy ishlariga men aralashmayman yoki bir men ishim ham bo'lmaydi. U menga masalan aytib ham o'tirmaydi u narsani. Mani bilganim shu. Shu borganimizda odamlar to'la bo'lardi hovlisida, katta hovli. Shularni endi bu bular mani bemorlarim deb tanishtirardi, u haqiqatdan ham u yoqdan bu yoqdan kelgan bemorlar. Keyin shularga konsert qo'yardik. Konsert qo'yardik. Keyin to'ylarga ham borib xizmat qilib berdim. Shu to'ylariga borganman. Shu haqqimizni olganman. Hamma san'atkor qanaqa to'yga borib o'tkazib kelsa, men ham shu shunaqa borib to'ylarni o'tkazib kelganman. Lekin boshqa uni bir ichki ishlarini nima bo'lgan, nima qo'ygan, kim bilan kelishmay qolgan, kim bilan nima bo'lganligi menga u qorong'i. Tushunarli. Endi to'ylar haqida o'z-o'zidan gap ketdi. Faoliyatingiz mobaynida eng qiyin o'tgan to'yni eslay olasizmi? Eng qiyin o'tgan to'y endi bu bitta ikkita bo'lmaydi de, masalan uchun salkam 30 yil ichida bu kamida bir 5-6 ta yoki 10 ta bo'lishi mumkin, har kimda har xil. To'g'ri.
Bittasi de juda kasal bo'lib qolganman de. Shunaqa mazam yo'q endi. Oyog'imda turgide darajada hali tutmayapti de. Juda holim yo'q de. Shunaqa kasalman. Hamma narsam darmon. Ovozim ham ishlayapti, boshqa bo'layapti, lekin o'zimda tanam gavdamni o'zi oyog'im tutmayapti. Shunaqa isitmam ham bor. Endi buni to'y ichiga tushuntirib bo'lmaydi bu narsani. Masalan, kayfiyatingiz yo'q bo'lsa ham, kasal bo'lsangiz ham kulib turishingiz kerak. Buni tom o'sha san'atkorchilikni mana shu tomonlari, og'ir tomonlari bor o'ziga xos. Chunki nima uchun aynan meni to'yimda bunaqa holatdasan degan savol bo'lishi mumkin-da. Yo'q, men o'zim shuni xohlagandek. Hech kim ham xohlamaydi-ku. Kasal bo'lishni yoki o'zi xohlab bo'lmaydi. Lekin to'ychi shu men haqman deb o'yladi-ku. Men haqman. Nimaga men bir oy kutdim seni dedi-da, misol uchun. Seni deb qo'pol gapirmang, sizni bir oy kutdim. Nimaga siz meni to'yimda mana bunaqa ahvolda kelyapsiz? Deyishi mumkin. Endi haqqi ham bor qaydlar manada, lekin. Endi bor, borligi bor, lekin bu narsa 100% to'g'ri deb ham bo'lmaydi-da, chunki odam issiq jon misol uchun hech kim ham kafolatlay olmaydi o'zini. Kafolatlay olmaydi-da, boshqa tomonlari bor. Ana shunaqa demasin deb keyin biz majbur bo'lamizki, kasal bo'lsak ham, endi kasal bo'lib qolsam, xudo asrasin, bu 5 yilda bo'lami, 10 yilda bo'lami, bitta bo'lib qoladi-da endi misol uchun. Shunaqa bo'ladi-da endi. Bo'ladi. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan, bittasida shunaqa zo'rg'a o'sha to'yni zo'rg'a o'tkazgan vaqt hali ko'zimning oldida hozir ham kecha bo'lgandek gaplanib turibdi-da o'sha to'y. Qiyin bo'lgan ekan. Chunki ha, juda qiyin bo'lgan. Lekin ashu yerda bir to'ychini shunaqa insonlar ham borda hayotda Feruzbek. Shunaqa bir yaxshi insonlar ham, iymonli, vijdonli, pok insonlar bor, men shularni oldida boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman-da. Masalan, men holatimni sezgan u. O'sha to'yda-da. Meni holatimni sezib, menga o'zi sharoit yaratib bergan-da. Sharoit yaratib bergan. Masalan, qanaqa sharoit? O'sha o'rtakashni yoniga borib turibsan, ko'proq gapirgan. Ko'proq gapir. Unga bunga so'z bergin deb turib, keyin yana bitta akasi to'ychi o'zini akasiga borib, san'atkorlardan tez-tez xabar olib turing. Ko'proq ularga sharoit. Xullas, meni bu yerda ayab o'sha vaziyatdan chiqarib yuborishni o'ylagan inson qarang. Bo'lmasa u ham bir umrida bir martaba to'y beryapti. Bu narsani eshitib, men u odam bilan hozir ham qadrdon do'st bo'lib qolganmiz, aka do'stimda endi aka do'stimiz. Men shu paytda holatingizni bildim dedi. Qarang. Lekin bunaqa odamlar ham kamdan-kam bo'ladi. U aynan o'sha baxtli kunida bu narsani ko'pchilik tushunmaydi bu narsani. To'g'ri. O'sha odam tushunib, o'sha endi baribir bechora xudodan deb bilganda shu narsani. Endi men talab qilganim bilan yaxshi bo'lib qolarmidi? To'g'ri. U keyin aytayapti-da, men xafa bo'lganim bilan, sizni ko'nglingizni og'ritganim bilan battar bo'lsa bo'ladi. U narsa joyiga tushmasligini bilardim-da, deyapti-da. Mana shunaqa odamlar ham bor. O'sha to'yni eslayman-da. Keyin endi yana bitta el xizmatida to'yda Samarqand dedik. Shu darajada endi ovozim charchab har kun jonli ijro. Ertalab nahorosh, kechqurun to'y bo'lib qolgan paytlari bo'ldi-da, misol uchun.
u bir boshqa endi har kim har xil tushunishi mumkin. Masalan, unaqa o'zi unaqa olinmaydi u narsada. U bir kun turib, bir kun to'y olaman-da mana shu. Bir kun dam, dam, bir kun to'y, bir kun dam, bir kun to'y bo'lish kerak-da o'zi. Shunaqa qilaman-da. Keyin biri qosh, biri ko'z. O'zingiz bilasiz, o'zbekchilik misol uchun. Bir oyda 60 ta to'y bor san'atkor deyishdi-da. Ya'ni ki ertalabdan xorosh, kechqurun to'y. Ya'ni bir oyda har kuni to'y ikki mahaldan. Shunaqa. Shunda 60 ta bo'ladi. Shunaqa kunlar bo'lgan ekan. Shunaqa bo'lgan. Bo'lgan. Endi buni bo'lishiga sabab nima? Ko'ngilchanglikda. Ko'ngilchanglik. Hech kim yo'ldan o'ta olmagan. Hech qachon. Hech qachon. Bu yoki bir nimadir boylik ko'zlab yoki bir endi bir bo'lib qolay, vaqti kelganda bu bir narsali bo'lib qolay degan bir ma'noda emas. Buni to'g'ri tushunish kerak-da. Bu aytayapman-ku, masalan, biroq qosh, biroq ko'z, misol uchun o'g'lim yoki ukajonim, iltimos bir kuningiz o'sha ochiq kuningiz borligini ham biladi. To'g'ri. So'ra surishtiradi, biladi-da, misol uchun. O'sha kuni ochiq ekan deb keladi. Yolg'on gapirishni bilmaysiz-ku. Misol odam man yuziga qarab, "Yo, to'yim bor" deya olmayman-da. Masalan, chislaning kuni bilan aytadi, "Mana shu kuni ochiq ekan. Kuningiz ochiq ekan. Iltimos jon uka, o'zi shu soat bo'ladi to'y. Shuna o'tkazib berasiz ketasiz jon uka." Desa o'sha ko'ngilchanlik baribir uni yengib bo'lmas ekan-da. Yengib bo'lmas ekan. Keyin shunday bo'lib oradagi dam olish kunlari ham qo'shilib ketdi. Ketadi-da. Keyin o'sha ovoz charchab qoladi. Charchab qolgan paytlari edi ular unaqa vaziyatlarni ham ustozlardan o'rganganimiz bor. Masalan, shularni ovoz charchagan paytlarda ham ko'rganmiz, masalan. Nima qilar ekan endi? Qanaqa yo'l tutar ekan deb. Masalan, 2-3 ta variantda qo'shiqni 2-3 ta variant avjlarini 2-3 ta variant qilib qo'yganlarini bilaman, masalan. Keyin ovozni qizitib ovoz qizdigandan keyin sekin o'ziga yarasha haligi bayotlardan boshlab yoki Toshkent irog'i shunga o'xshagan pastroq lardan boshlab keyin o'sha ovoz qizib o'zini tobiga maromiga kelgandan keyin haqiqiy o'sha o'zini aytaman degan masalan suvoralar yoki boshqa maqom bazurganiylar yoki boshqa qo'shiqlar segohlarni keyin aytganlar-da, men shuni ko'rganman, bilaman, eshitganman. Shulardan ham endi misol uchun foydalanganmiz. O'sha to'yda shunaqa bo'lganmi? Qanaqa chiqqan so'z endi qiynalganligimiz gapirishga. Ovoz yo'q-da endi qarang. Gapirishga. Gapirishga ovoz yo'q. Qo'shiq aytishga hali qo'shiq aytib yo'lda tursin-da. Keyin endi to'y boshlanishiga ko'chada bo'ldi to'y. Ko'chada bo'ldi. Shu qozi o'choqni boshiga borib shu cho'g'ni chiqarib o'tirib bitta chuqcha bilan hamdek qilib ana shuqqa qarab o'tirdim-da, shunday o'tiribman. Shunaqa urib turibdi-da haligi nima? Olovni haligi nimasi? Haroratida kuydirib yuboraman deyapti-da. Kuydirib yuboraman deyapti. Shunaqa qilib o'tiribman, deb o'tiribman-da haligi ovozni, haligi raspevka deydi ruschasiga. Ovozni qizitib o'tiribman-da endi. Oz-oz ovoz gapirishga ovoz bo'layapti uje endi. Buni endi eshitganman ustozlardan-da. O'rgangan turlar. Shunda o'tiribman, ovozni gapirishga ovoz bo'ldi degan gap endi bor uje. Bitta ikkita qo'shiq aytgandan keyin sekin oz-oz ochilib keyin maromiga kelish darajasiga boradi-da endi. To'g'ri. Boradi. Chunki bu ovoz o'zi bor narsa bu. Bu charchagan nima tomoq nima deydi haligi? Naycha deydimi? Tomoqni endi misol uchun bu ham bir jonli narsa bo'lgani uchun bu ham haligi qisilib charchoqdan bir jarohatlanadi-da qandaydir. To'g'ri.
o'sha jarohat keyin sekin o'zini haligi nima qiladi? Ochadi ovoz, ochilib, keyin tobiga keladi. Endi shunaqa narsa bo'lgan, mana shu kuni. Men hech qachon esimdan chiqmaydi. Endi to'y yaqinlashib kelyapti. Masalan, to'yga endi to'y boshlanadi, 100% jonli. Boshlaymiz. Keyin ham yana to'ychi mana bunaqa spiska berib qo'ygan. Buni aytasiz, undan keyin mana buni aytasiz. Hammasi kamida chapandoz suvora, safti suvora, chorgoh, segoh deb yozilgan. Spiskaga qarab o'tirgan. Vaqtim bo'lganda mana shunday qilib o'ylanib qolgan vaqtlarim bo'lgan, o'shani hech qachon esimdan chiqarmayman. Keyin sahnada bo'lgan bu narsa. Xalqlar do'stligida. Ha. 2014-yil Yakkaxon konsert dasturimizda bu narsa endi menimcha hech qachon esimdan chiqmasa kerak. Depressiya holatiga tushib qolganman-da. Nima uchun? Manda shunaqa kasallik paydo bo'ldi o'sha paytda. O'sha paytda shunaqa kasallik paydo bo'ldi. Endi Xudoga beyada shukr, hozir bu narsa o'tib ketdi. Bir 3-4 yil rosa meni azam qochadigan, juda ham bunga chora topa olmay Hindistonlagacha borib o'sha davo izlab borib kelganman. Bu kasallik bo'lganmi qanaqa? Kasallik. De bu misol qanaqa kasallik? Depressiya endi ruhiyat bilan bog'liq. Shu ruhiy nima deydi? Bu birdan vahimaga tushib qolasiz-da odam. Birdan vahimaga tushib qolasiz-da o'zingizni boshqara olmay qolasiz. Bu narsa ko'pchilikning ichiga chiqqaningizda bo'ladi. Ha, fobiyada qanaqadir qo'rquv. Ha, qo'rquv. O'sha vahima ko'tariladi-da, ko'tariladi. Shunda yiqilib qolamanmi deb o'ylab qolasiz-da odam. O'ta darajada bu xavfli bir jarayonni boshimdan o'tkazganman o'sha paytda. O'tgani bo'lsin. Xudoga beyada shukr. Bu narsa endi bu narsa bilan kasallangan odamlar ko'pchiligi 10 yillab ham bo'lganlari bor ekan, keyin bilsam-da 15 yillab bo'lganlari ham bor ekan. Sizda qancha davom etdi? Menda bir 4 yillarda o'tib ketdi, Xudoga shukr. Shu 4 yilning ichida men bir 20 yil deb bu bo'ldi-da bu narsa. 20 yil davom etgandek bo'ldi bu narsa menda. O'sha sahnada nima qilib o'tkazdim men shu konsertni? Endi uni aytsam endi ishonmaysiz. Eskicha ham o'qitib ko'rdim. Endi professorlarga ham ko'rsatdik. Keyin boshqa tabiblarni ham endi misol uchun ko'rmagani qolmadi desam ham to'g'ri bo'ladi deb. Davo izladingiz endi o'sha narsaga. To'g'ri. Keyin ruhshunoslar bilan ham xullas ko'rmagan odam qolmadi, xullas ko'rdi, hammasi ko'rdi. Ular ham uxling, buxling dedi, baribir hech narsa ta'sir qilmaydi dedi. Hech narsa ta'sir qilmaydi. Na ijod qilgin keladi. Na bir to'yga borgin keladi. Na bir do'stlar davrasida maza qilib, chaqchaqlashib, gaplashib, o'yin kulgi qilgin keladi. Hech narsa yoqmaydi. Hech narsa. Mana shunaqa vaziyatda bo'lganman. Bu holat endi menda bitta shu xalqlar do'stligida emas. To'ylarda ham bo'lganda. To'ylarda ham bo'ldi. Hatto odam ko'p joyda bo'lganda u narsa. Odam ko'p joyda bo'ladi bu narsada. Buni endi tushuntirib bo'lmaydi. Eng yomoni. Mana shu holatingizni birovga tushuntirib bo'lmaydi. Aynan san'atkor odam tushuntira olmaydi. Tushuntira olmaysiz. Masalan, doktor chaqirdingiz. Nima bo'lyapti sizga dedi, to'g'rimi? Nima bo'lyapti sizga? Ayting qani dedim. Siz
eng yomoni o'sha doktorga tushuntira olmaganingiz. Tushuntira olmaysiz. Mana bunaqa bo'layapti, bunaqa bo'layapti deya olmaysiz deb. Chunki unaqa vaziyat oldin bo'lmagan. Vaziyatni o'zi noma'lumdi. Noma'lum vaziyat. Uni hozir ham hali men misol uchun sizga to'liq tushuntirib bera olmayapman. Tushuntirib bera olmayapman-da. Chunki o'zimdan o'tganini o'zim bilaman, lekin uni ifodalab bera olmayapman-da. Mana shu shundan qiynalaman. Davo nima bo'lgan? Qanday davo topgansiz? Bir Hindistonga borib bir yaxshi bir bir o'rtog'imiz, do'stimiz bor edi. Umrlar uzoq bo'lsin. Keling dedi. Bordim. Ta professorga ko'rsatdi. Keyin gapirib bering dedi. Boshidan gapirib bering, nima bo'ladi sizga dedi. Qani bitta kuningizni gapiringchi. Kechadan boshlab bugun mana hozirgacha nima bo'ldi? Aytib bering dedi. Keyin shu shunaqa bo'ladi, mana masalan, mana bunaqa davralarda shunaqa tutib shunaqa yomon ahvol bo'ladi. Sharoitim yaxshi emas. Juda ham bir haligi tushkun ahvoldaman dedim-da. Keyin eshitib o'tirdim, quloq solib o'tirdi-da. Hamma gapirib gaplarimni oxirigacha eshitib o'tirib keyin ichkariga shunday kirib ketdi-da, bir yarim soat 40 minutlardan keyin chiqib mana bu 3 ta dor tabletka olib chiqib berdi menga, mana shu 3 ta tabletkani. Mana endi hali nima qiladigan perevodchik nima bor? Qizimiz bu ertalab ichasiz, mana buni kechqurun ichasiz, mana buni mana shu jarayon bo'lgan paytda ichasiz deb beruvordi. Endi nima dedi, hali xudoni bir qo'ygan kuni bor ekan, xudoni bir biz uchun bir nima dedi, bir muruvvati deymizmi endi, bir Alloh taoloni bir inoyati bilan shu narsa menga ta'sir qildi. Xudoga beada shukr. Kundan kun yaxshi bo'lib o'tib ketdi bu narsa. O'tib ketdi. Lekin men uman bilan endi ko'proq davom etsa kerak bu, men mandan badanimdan chiqib ketishini men tasavvur ham qila olmadim-da bu narsani. Har kun o'rganib qoldim-da bu narsaga. O'rganib ham qoldim. Hatto shunaqa vaziyatlar bo'lgan to'ylarda ham boshqa joylarda ham shu stul turardi. Boshqa tursa ham shu stul turishi kerak-da. Mabodo men o'tirishim kerak. Endi bu hali ehtiyot chorada. Shunaqa ham bo'lgan o'sha paytlarda. Buni endi o'tirganlar hech kim sezmaydi. Lekin o'zimdan o'tganini o'zim bilaman, yonimda bir ikkita odam biladi faqat. Ana shu kunlar meni uchun eng bir fojiali, eng og'ir kunlar bo'lgan desam to'g'ri bo'ladi. Mana men haligi bergan savolimni javobini endi mana sekin-sekin topyapman-da, ya'niki so'radim-ku, katta qobiliyat egasidan katta tovon to'laydi, ya'ni o'lpon to'laydi qanaqadir. Bu hayot uchun, shu bu dunyo uchun. Mana bu sizdagi nima dard ekanda, o'sha dardlar. Bolaligingizda, ya'ni yoshlik paytingizda bo'lgan, mana hozirgi bu ancha yillar mobaynida bo'lgan. Tushunarli. Endi nima dedi? Xudoyimga beada shukr. Baribir bir narsa bilan o'zimni ovutamanki, Xudoyim shu sevgan bandasiga dard beradi degan bir yaxshi bir gap bor. Mana shu narsa bilan o'zimni ovutganman o'sha paytlarda. Tushunarli. Bizni endi aynan sizni ham bu lavhalarda ko'rganmiz, ya'niki ustingizdan pul sochishlar. O'sha holatda xayolingizdan nimalar o'tadi?
Ko'p bo'lgan menimcha. Ancha yillar burundan ko'rganman. Masalan, biz bola edik, o'sha bolalik paytimizdan ham pul sochyapti. U holat endi biz uchun umuman bir yangilik bo'lganda. Endi hozir xo'p, sekin-sekin o'rganyapti odamlar. Endi Feruzbek pul sochinglar meni ustimdan demaysiz-ku. Men biz san'atkor qayerga borsak, o'sha joyni udumiga gap so'zsiz bo'yin suramiz-da. Iloji yo'q boshqa. Har joyini o'zining udumi bor. Har joyini bir nima deydi, o'ziga yarasha bir qonun qoidasi bor, odati bor degandek. Ba'zi joylarda endi shu pul sochib mazza qilishadi, misol uchun. Ular shu nima deydi, shuni bir yaxshi ko'radi-da. Misol uchun niyat qiladi. Niyat qiladi. San'atkor falonchini olib kelsang, ustidan falonchi pulni sochsam deb niyat qilar ekanda bular. Endi nima deysiz, sochma desangiz xafa bo'lsa. Sochgandan keyin hozir bilasiz, endi hammada telefon bor, boshqa bor. Lekin bu avvaldan bo'lgan, faqat hozirlar ommalashib o'sha xalq qorasiga o'sha ko'plab odamlarga ko'rdi-da, endi ko'rindi. To'g'rimi? Avvaldan bo'lgan bu holat. Avvalan bo'lgan. Avvalan bo'lgan. Avval ko'proq bo'lgan. Ko'proq bo'lgan. Ko'proq bo'lgan. Tarqamagani endi u paytlar telefonlar bo'lmagan, internet bo'lmagan. O'shaning uchun tarqamagan. Tarqagan darajada tarqagan. To'g'ri, to'g'ri. O'sha kassetani ko'rgan odam bilgan, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. Hozir bitta odam qo'yib yuborsa, butun dunyo ko'radi. Bir kun o'sha hali gulchambarak qilib uni ham ko'rgansiz. Bu to'yda misol uchun bechara niyat qilgan endi. U dollar bo'lganmi o'sha? Ha, endi bittalik, ikkitalik dollarlar-da. 1 dollar, 2 dollar. Ha. Bitta katta pul yo'q. Bir niyat qilganda endi bechara. Shunday qilib bo'ynimga shunday aydirib ketdi endi. Katta odamda misol uchun yoshi. Yoshi katta odam. Endi bo'ynimni olib turib otib yubormayman yo. Hali ham olib, misol uchun men ham endi to'g'risi unaqa bo'ladi deb o'ylamadim. U shunaqa qo'yib ildirib hali nima dedi? Osib ketdi-da bo'ynimga. Keyin men uni turib ashulay to'g'irdim. Keyin uni 100 ta telefon yozib oldim. Sirozi qo'yib yubordi lekin. Uzi to'ydan uyga kelguncha hamma joyda gap-so'z bo'lib ketdi. Bunaqa ham bo'ladi, qarang. O'zingiz bilib bilmay qilasiz xatoni. Uni xatoligini men bilmadim. U xato ekanda qarang. Keyin hozir endi ehtiyot bilan nima qilaman-da. Shu ehtiyot bo'lib yursangiz bo'lmaydi u narsa. Ehtiyot bo'lib, to'xta endi shu narsa bo'lmasin deb yursangiz bo'lmaydi. Bilmay bir o'zingiz bir xayol parishon bo'lib qolgan paytingizda bo'lib qoladi. Qayerdandir bo'lib qoladi. Bunga chora qilish qiyin bo'lib qoladi-da odam. Shuning uchun baribir ehtiyotkorlik yaxshi narsa. To'g'ri. Siz to'yga borgansiz, lekin o'sha to'y egalari sizni kelishgan haqqingizni bera olmagan vaziyatlar bo'lganmi? Bo'lgan. Bera olmagan emas. Beramiz deb turib, ertaga indinga deb qolib ketgan sharoitlar bo'lgan. Endi mayli, sog' bo'lsin. Har kimni vaziyati, har kimni xarakteri har xil. Biroq shunday insonlar bor, rozi rizochilik bilan qiladi ishni. Masalan, uyiga usta chaqirsa ham, o'sha ustani ham ishini tugatib teri sovumasdan oldin, manglaydan oqayotgan teri sovumasdan oldin hisoblash degan joyi bor-da. O'shani oldindan berib qo'yadi. Kerak bo'lsa, o'sha og'rinmay ketsin deydi. To'g'ri. Bunaqalar, misol uchun, imonli, vijdonli insonlar bor. To'g'ri. O'sha bizani kasbda ham shunaqalar bor. Borganda shunaqa qiladi. Mana ukajon, mana kelishganimiz boshqa dedi. Shunaqalari bor endi. Misol uchun
ertaga o'zim berib yuboraman. Endiga berib yuboraman. Dediganlari bor. Hammayli xo'p desiz. U ko'pincha kelmaydi. Ha, keyin bir aytasiz, ikki aytasiz. Aytolmaysiz-ku. Shu bilan qolib ketganlari ham bo'ladi-da. Mana Ozod aka bilan intervyu qilganimda Ozodbek Nazarbekov bilan ular taxminan shunaqa deydilar. Faoliyatim mobaynida 60% desam yolg'on bo'lishi mumkin, lekin 50% to'ylarga tomsoq, ya'niki tekinga bo'lganlar. To'g'ri. Sizda qanaqa bo'lgan? Endi hozir men yolg'on gapirishni yomon ko'raman. Endi bu narsa har kimning o'zining vijdoniga, iymoniga havola narsa. Men bilmayman endi foizini. Foizini bilmayman, lekin shu har sezonda o'zimni rejam bor. Har sezonda, mana to'y sezoni boshlanganda, mana shu shuncha to'yga tekin borsam to'g'ri keladi ekan deb reja qilaman-da. Chunki agar shunaqa to'y bo'lsa, mana masalan aytaylik 60 ta to'yga boradigan bo'lsak, mana buncha. 70 ta to'yga boradigan bo'lsak, mana buncha to'yni to'yga tekin borsak bo'ladi ekan. Chunki qolganini ham o'rni bor-da, masalan. Endi faraz qilingki, hammada ham shu bitta muammo. San'atkorlarning muammosini hamma endi boshqa san'atkorlar ham aytib-aytib hamma bilib qo'ygan. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? Mana uni hozir takrorlab o'tirishim shart emas, menimcha. Nimaga sarf qilinishi kerak bo'lgan pullar, misol uchun. Bizlar masalan, shaxsan meni bitta bir ortiqcha daromadim yo'q. Biznesingiz yo'q ekan-a? Hech qanaqa biznes. Mana shunga hayron qoldim. Hech qanaqa biznes yo'q. Men o'ylardim, juda ko'p biznesingiz bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q. Birorta biznesingiz bo'lmagan. Birorta ham biznesim yo'q, yoki bir do'kon, yoki bir oddiy bir. Sabab nima bo'lgan? Endi sabab bu ko'rinib turgan narsa, men faqat ijod. Faqat ijod. Masalan, boshqa bir narsalarga masalan qiziqish bo'lmagan. Chunki bizda oldingi ustozlarimiz ham unaqa nima bo'lmagan, mana misol uchun o'zim ustoz degan insonlar ham birontasinda ham unaqa nimalar bo'lmagan. Shuning uchun bizlar o'sha to'ydan qancha topadigan bo'lsak, o'zimizga mana qiladigan sarf xarajatdan tashqari o'sha farzandlarimiz, oilamiz, hamma narsamiz, yeyishimiz, ichishimiz hammasi o'sha to'yga bog'liq bo'lgandan keyin shunga yarasha muruvvatimiz ham shunga yarasha bo'ladi. Qiladigan xayriya ihsonimiz ham shunga yarasha bo'ladi. Xudo ko'rib turibdi-da, masalan, bir qo'ling hamisha xayrda bo'lsin deydi. To'g'ri, to'g'rimi? Bir qo'limiz xayrda bo'lishligini bilamiz. Endi chunki bu qo'limizga ham kelishiga qaraymiz-da baribir. To'g'ri, to'g'ri. Bu qo'limizga qanaqa kelsa, bu qo'l ham shunaqa ochiq bo'ladi, endi qarang. Imkoniyatingiz bo'ladi. Imkoniyat darajasidan kelib chiqib qilinadi bu ishlar. Bizlar ham bilamiz shu xayriya ihson qilganini Xudoyim yaxshi ko'radi. Ertaga buni oxiratda buni mukofoti borligini. To'g'ri. Alloh taolaning eng yaqin insoni bo'lishligini Xudoni sevgan bandasiga aylanib qolishni kim yomon ko'radi buni? Lekin baholi qudrat qilamiz bu narsani. Endi qilyapmiz palon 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 deb hozir aytadigan bo'lsak, buni savobini menimcha o'zlarimiz bilmagan holda qochirib qo'yishimiz mumkin. Og'abek, endi shu yerda men bitta gap aytib o'tishi o'zimga ma'qul deb bilaman. Endi shu intervyuga tayyorgarlik ko'rish jarayonida sizni biladigan insonlar bilan ham gaplashdim-da. Xo'p, va men har bitta odamdan muvaffaqiyat sirini qidiraman. Avvalo Xudodan birinchi navbatda. Lekin uni o'zidan ham harakat bo'lish kerak-ku. Sendan harakat, mendan barakat deb qo'ygan. Keyin endi u odam balkim to'g'ri aytgandir, balkim noto'g'ri. Menimcha Og'abek o'sha kam ta'minlangan odamlarga qilib bergan to'yini va olib bergan uyini sanog'ini o'zi ham bilmasa kerak deb aytdi. Qay darajada to'g'ri, noto'g'ri Xudo biladi.
Yani ki şu derecede yaxshilanga qo'l ochiq dedi. Endi mayli buni siz o'zingiz nimadir deyishingiz shart emas, shunaqa dedi va men buni qanaqadir yetkazib qo'yishni o'zimga bir ma'qul deb bildim. Endi Erozbek to'g'risini aytishim kerak. Misol o'zlari hozir shu odamlarni mana shu intervyuni ertaga eshitsa o'zlari ham biladi. Men buni aytsam ularni bir ko'ngliga belki bir oxir botmasmikan degan bir hadik ham bor. Lekin men yolg'on gapirmayman misol uchun. Savobi endi keling endi hozir kimlargadir shu o'rnak bo'lishligi uchun ham keling bir ochib aytib o'tsak bir to'g'ri misol uchun 5 ta odamga masalan joy berganmiz misol uchun-da. Bular o'zlari ham biladi, menda uni nimalari ham turibdi. Buni hali yana bu oxir emas, xudo xolasa. Buni agar xudo bersa biz shu bir qo'limiz ochiq, bir qo'limiz xayrda. Undan tashqari nimalar ko'rib turibsizlar misol uchun ba'zi bir paytlarda men uni ko'rsatgim kelmaydi, lekin buni ko'rsatgan ham yaxshi ekanda. Bir hisobda. Ibrat bo'ladi-da. Ibrat. To'g'ri. Boshqalar ham o'rnak oladi. Bu ibrat bo'ladi ekanda bu. Shu falonchi qilyapti, demak men ham qilishim kerak ekan shu narsani. Challenge bo'lib ketsa qani edi mana misol uchun. Shu. Nechtalab odammi misol uchun og'ir yengil bo'ladi. Shu, shu. Masalan, men hozir aytmasligim ham mumkin edi bu narsani. Aytmay ham kelgandim o'sha paytgacha. Hozir birinchi marta aytyapman. Birinchi marta aytyapman. O'sha 5 ta odam meni bola chaqasi bilan duo qiladi. U javob bergan sizga, to'g'rimi? Ujay. Shular mana shunday qilib har kun yig'lab duo qilib kelib, yaxshi kunlarimda kelib, shular ota-onam yo'qligini bildirmasdan, endi ularni ikkitasi qarindoshim. Endi avval hech, keyin darvesh degan gap bor. Shular shunaqa duo yig'lab duolar qilyapti. Balkim shularning duosi bilan men uchib qo'nib mana bu kunlarga yetib yurganimdir men. To'g'ri. To'g'ri emasmi? Mana shu unvonlar, mana shu nimalar, balki avvalo Xudo, xolosa shularni Xudoga qilgan nolalari, farzandlarini duolari mustajob bo'lgandir. To'g'ri. Keyin endi boshqa qilingan nimalarni ham endi ularni hozir bir aytamiz. Endi yillar mobaynida bo'lib kelgan ish. Yillar davomida. Bu keyin endi bu yog'i o'zi nima bo'lib qoladi-da, o'zi nima dedi hali vaqtdan chog'lik bo'lar, balki ko'z-ko'z bo'lar. Lekin buni o'zi aytgim ham yo'q edi, to'g'risi. Siz so'raganingiz uchun men endi aytdim. Boyatganimda qaysidir ma'noda ibrat bo'ladi. Ibrat bo'lish maqsadida. Mana shuncha tashvishlar bo'pti, dard bo'lgan, hasrat bo'lgan. Necha marta tashlab ketmoqchi bo'lgan san'atni? Umuman butunlay. Shu yillar mobaynida, 30 yil mobaynida. Lekin bironta marta ham shunaqa bo'lmagan. Bironta marta ham san'atdan ko'nglim sovib ketgan payti bo'lmagan. Ferozbek. Chunki o'zi unaqa bir yomon ishni o'zi bo'lmasin hech qachon unaqa bir shu darajada san'atdan sovutib yuboradigan darajadagi bir holat bo'lmagan. Ilohim hech kimga bunaqa holatni ravo ko'rmayman albatta endi. Lekin shunaqa vaziyat bo'lganda ham san'atdan hech qachon, kasbimdan hech qachon nolimagan bo'lardim. Nolimagan bo'lardim. Sababi o'sha san'atkor bo'lganim uchun san'atni orqasidan shunchalik bo'lib, misol uchun ozmi ko'pmi, elni ichida Xudoga shukr bir Og'abek degan bir nomni bir ko'tarib yuribman. Qaysidir ma'noda bir ustozlarimizni izdoshi bir nima deydi bir oz bo'lsa ham bir shularga bir mos, shularga bir munosib bir izdosh bo'lgan bo'lsam o'zimni juda baxtli hisoblayman. Hammasi mana shu san'atni orqasidan. Shuning uchun san'atdan hech qachon nolimagan bo'lardim.
Tushunarli. Hech qachon. Nima uchun sizni endi o'sha internet tarmoqlarga tarqalgan o'zingiz oilaviy to'y marosimlaringizda ko'rganmiz-da endi. Sizni to'y marosimlaringizda Ozodbek Nazarbekov xizmatda bo'lganlar-ku, lekin Ozod akaning xizmatida sizni ko'rmaganmiz-da. Yo, nima uchun? Bo'lganmiz xolos. Ha. Endi Ozodbek do'stimiz o'zi bir bag'ri keng inson. Buni men oldin ham aytganman. O insondan ko'p narsani o'rganishimiz ham kerak deganman. Endi masalan bir xudo berganlik bo'ladi-da, xudo berganlikning darajasi ham bo'ladi-da. Masalan sizga ham bergan bo'lishi mumkin, menga ham bergan bo'lishi mumkin, bu kishiga ham bergan bo'lishi mumkin, lekin uni ham darajati bor ekan-da. Mana shu har tomonlama mukammallikni ko'raman-da men Ozodbekda. Bu nima emas, mubolag'a emas. Yoki bir hozir bugungi kunda bir vazirimiz bo'lganligi uchun emas, yo boshqa emas. Bu oldin aytganman. Hali xalq artisti emas paytida aytganman. Chunki o'sha paytlarda ham shu nimalarni ko'rsatgan ko'rinib turardi shunaqa inson bo'lishligi. Bilinib turardi, misol uchun odamgarchiligi, san'ati bir tomon bo'lsa, odamgarchiligi bir tomon. O'shaning uchun ham bir og'iz gap, bir iltimosda kelib shundoq kelib o'tkazib ketgan. Mana hatto tug'ilgan kunlarimga ham kelgan. Pul beraman desam ham olmay, masalan odamgarchilikni chiroylisini qilib ketgan. Bunaqa san'atkorlar kamdan-kam bo'ladi, to'g'risi. Bunaqa har tomonlama misol uchun mukammallikka erishish qiyin. To'g'risi aytishim kerak. Ular vazir bo'lgandan keyin qanaqadir taklif berdingizmi? Aynan o'sha san'at borasida, madaniyat borasida. Endi hali ko'rib turibsiz mana vaziyat masalan hozir biz o'ylagandek darajada emas. Mana karantin bo'lib qolyapti, boshqa bir hali bir bir uchrashib ham bilmayapmiz o'zi. Ozodbekni ham ishlari juda ham boshidan oshgan men bilaman. Mani ham xuddi shunaqa. Shuning uchun u insonni Alloh avvalambor o'z panohida asrasin, kuch-quvvat bersin. Hozir masalan ayni bir og'ir kunlarda vazirlikni men mas'uliyatini juda yaxshi bilaman. U juda ham qiyin narsa. Buni tushungan tushunadi-da, misol uchun. Hozir men oddiy bir ansamblni rahbarimanmi? Shu ansambldagi misol uchun bir 50 ta 60 ta bolalarga rahbarlik qilishlikni men tushunaman-da. Juda naqadar og'irligini-da. Endi bu butun boshlik bir respublikani misol uchun madaniyat vaziri degan lavozim bu o'zidan emas buni boshqarish. To'g'ri. To'g'ri tushunish kerak. Shuning uchun Alloh kuch-quvvat bersin. Men Ozodbekning to'ylarida qizlar chiqqanda oshlariga borganman, taklif qilishgan. Ikkita to'yda borib qizlar. Biz ko'rmagan ekanmiz. Ha, siz ko'rmagansiz. Shunaqa bo'lgan. Tushunarli. San'atkor san'atkor to'yiga borsa pul oladimi yo hozir aytganingizdek tekinmi? Yoki pul olmaydimi? Yo'q, yo'q. Menimcha lekin men borgan joylarda siz pul olmagansiz. Yo, endi masalan bunaqada shogirdlar bo'lsa o'zlari nima qiladi misol uchun? Atagan bo'lsa beradi. Atagani bo'lsa, ha, endi ustozlar hurmat qiladi. Ha. Lekin san'atkor do'stlar bo'lsa, endi ustozlar bo'lsa, endi o'z-o'zidan ma'lum narsa. Sarakya do'stlar bo'lsa, boshqa bo'lsa, ulardan hech qachon pul talab qilinmaydi ham, ular ham bizdan talab qilmaydi. O'g'ling to'yiga 1 milliard pul ketdi degan gaplar chiqdi. 1 milliard ya so'mda. So'mdami? Ha. Ya, unaqa bo'lmagan. Unaqa bo'lmagan. Faqat bitta joyda to'y bo'ldimi? Bitta joyda. Bu yerda faqat osh bo'ldi. Xorazmda bo'ldi, Toshkentda osh bo'ldi. Ha.
Ha, Xorazmda ham osh bo'ldi, ham to'y bo'ldi? Yo, yo, yo. Xorazmda to'y bo'ldi. To'y bo'ldi. Ha. Endi abet paytda bizda osh ham bo'ladi, to'g'risida. Al nikoh palov dedi. U bo'ladi o'z-o'zidan. Keyin bitta Toshkentda osh berdik. Toshkentdagi qadrdorlar uchun, do'stlar uchun, kasbdoshlar uchun. 1 milliard ketdi. Yo, naqa. Qayerdan bo'ladi bu narsa? O'zbek. Endi men to'g'risini aytadigan odamman-da, men misol uchun. Ha, to'g'ri. Bu misol uchun 1 milliard so'm ketdi deganda ham hozir hali men bir hech nimasi yo'q. Lekin u narsani o'zi to'g'risini aytish kerak. Men to'yimga kelganlar ham biladi. U jayalaqa nima qilishni yomon ko'raman, ko'z-ko'z qilishni. Hech kim men kam bo'lmadi degan gap bo'lsa bo'ldi. Hammadan ziyod bo'ldi deyish shart emas. Ha, tushunarli. Zo'r javob bo'ldi. Yana bir savol muxlislar tarafidan juda ko'p kelgan. O'zbekiston va Turkmaniston xalq artisti Bobomurod Hamdamov hayoti, umuman ular bilan bog'liq muammoli vaziyatlar bugun muhokama markazida turibdi. Nahotki Og'abek yordam bermagan Bobomurod Hamdamovga degan qanaqadir tanali savollar kelgan. Va bu holatga qanaqa munosabat bildirasiz? Mani o'zimga ham shunaqa savollar berishdi-da. Ustoz yordamga muhtoj emas. Buni to'g'ri tushunishlar kerak-da muxlislar. Ustoz hech qanaqa yordamga muhtoj emas. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hali bu orasidagi bir tushunmovchilik bu. Biz endi ustozga yordam beradigan darajada ustoz nochor ahvolda emas. To'g'ri tushunish kerak bu narsani. Bo'lmasa ustoz bizdan yordam so'rardi. Hozir biz so'ramagan joyiga ham misol uchun ustoz sizga yordam berish uchun keldik, yordam beraylik desa balki noto'g'ri tushunishi mumkin. Boshqa bo'lishi mumkin. Yo o'zi so'ragani yo'q, boshqa qilgani yo'q. So'raydigan ham ahvolda emas, biz bilamiz bu narsani. O'ziga yarasha ustozni hamma narsasi bor, Xudoga shukr. U odam yillar davomida yiqqa obro'yi, misol uchun hamma narsasi o'ziga to'q. Hamma narsasi but inson ustoz. Faqat endi hozir bu kelishmovchilik bo'lib turgani endi oldin shu rasmiyatchilik bo'lgan. O'zlarining orasida o'sha rasmiyatchilik endi hozir endi meni tushunishimcha qizlari bilan kelishmay turibdilar. Endi har ikki tomonni ham misol uchun o'ziga yarasha haqli tomoni, nohaq tomoni bo'lishi mumkin. Bu bizaga qorong'u. Lekin menimcha hozir vaziyat yaxshi. Vaziyat yaxshi, ancha yaxshi. Xudoga shukr, bu san'atkorni nafaqat san'atkorni oilasida, har bir oilada bo'lishi mumkin bo'lgan narsa bu. Faqat endi san'atkorniki bo'lgani uchun bu bo'rtib ko'rinib qoldi. Mashhur bo'lgani uchun. Ha, mashhur insonni xorodoni bo'lgani uchun. Yana qaytarib aytaman, Bobomurod aka ustozimiz hech narsaga zor emas. Bizani muruvvatimizga zor emas u inson. Men bilaman u, misol uchun mana shogirdlari masalan Karimboy aka Rahmonov ustozimiz. Ular ham misol uchun tez-tez xabar olib turadi, boshqa qiladi. Ulardan ham hech narsa so'rab yoki bir narsa nima qilib turgan joyi yo'q. U odam o'ziga to'q odam. Prosto mana bu kelishmovchilik aytyapman-ku, bu hamma oilada bo'lishi mumkin bo'lgan narsa bu. Bugun bunday bo'lib turgan bilan ertaga xudo xolasa til topishib ketib, hammasi chiroyli bo'lib o'rniga tushib ketadi. Lekin baribir rahmat shu muxlislarimizga. Shu Bobomurod ustozni qayg'urib, misol uchun ustozga bir nima qilsin, qarasin, nimaga qaramaydi deb turib qayg'urib turganiga ham rahmat ularga. To'g'ri. Lekin biza tomoshabin bo'lib qarab turganimiz yo'q. Lekin unaqa bir taklif yo bir iltimos yoki bir qandaydir bir narsaga muhtojlik bo'lganini bilgan taqdirimizda biz borib bajonidir ustozlarimizga jonimiz qurbon bo'lsin. To'g'ri. Lekin bunaqa narsa bo'lgani yo'q. Hamkasblaringiz orasida
bugün kunda mana Instagramda o'zingiz ham borsiz tarmoqda. Bir-biriga atvet qilib janjallashayotgani, sudlashayotgani, qanaqadir muxlislarni e'tirozini keltirib chiqaradigan darajadagi xatti-harakatlar qilayotganlari bor. Shularga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Ularga munosabatingiz qanaqa? Endi men nima deyman? Bu narsani ochiqdan ochiq qilishlikni o'zi noto'g'ri. Misol uchun agar uni agar gap so'zi bo'ladigan bo'lsa, bir-birlariga adovati bo'lsa, bir-biriga ular bilan gaplashish kerak bo'lsa, yoki Telegram orqali yoki o'sha Instagramni lichkasi bor, misol uchun. O'ziga, shaxsan o'ziga. Shaxsan o'zi bilan o'zi gaplashadigan gaplarni ko'pchilik ommoga tarqatib, misol uchun gapirib, men bilaman, misol uchun. Kuzatib ham boraman. Lekin menimcha bu noto'g'ri deb o'ylayman. Bu noto'g'ri. Tushunarli. Ijodkor pul ko'payib, ijodkorda pul ko'payib ketdi. Ijod qilishi qiyin bo'lib qoladimi? Ijodkorda pul ko'payib ketsa, ijod qilishi qiyin bo'lib qoladimi? Endi qaysidir ma'noda bo'lishi mumkin, chunki masalan bir katta-katta bir ishlarga qo'l urgisi kelib qoladi. Bir katta bir investitsiyalar kirib yoki bir bir zavodmi yoki bir fabrikami bir nimalar qilib kelgisi kelib qolib, san'at qolib ketishi mumkin. Siz aytgancha bo'lib qolsa. Shundan boshqa holatda lekin bilmayapman. Masalan, har kim har xil. Masalan, birovlarda yetarlicha puli bo'lsa, bemalol hech nima qilmasdan ijodini qilib, mazza qilib qo'shig'ini aytib yuraverishligi mumkin. Deya misol. Lekin juda ko'payib ketsa, lekin bu ham yaxshi emas. Chunki o'sha chet elga ketib qolishi mumkin. Boshqa bir endi san'at kerak bo'lmay qolishi mumkin bu odamga, misol uchun. Misol uchun san'atdan qancha ham topardim deyishi mumkin. Mana endi topganim topdim, bo'l, bu yoqda mazza qilib yuraveraman deyishi mumkin. Har xil odam bor. Lekin haqiqiy fidoi san'atkor bo'ladigan bo'lsa, u hech qachon u fikrga bormaydi. Xudoga bu yerda shukr dedi, mana yetarlicha pulim ham bor, boshqasi ham bor. Endi mazza qilib ijod qilaman deydi. Ijodimni qilib qo'shig'imni aytib yuraveraman deb fikr qiladi-da. Nima qildi degan qo'shig'ingizni ko'p so'rashgan muxlislar va yana bir ikkita qo'shiqlarni so'rashgan. Birin-ketin jannatga kirib, Malika Rizvon nima qildi? Xuddi o'sha. Mayli, mayli. Mayli. Qo'ldan kelgancha aytib beramiz. Rahmat katta. Tufan nima qildi?
Yusufni afraqide mudam yilladi yaqub Misrilge aşaq buldu Kenan məkildi Misrilge aşaq buldu Kenan məkildi sababi nimada? Ana oxirgi marta menimcha video klip Malikaga ham berdi yo bilan olindi. Unga ham qancha 1 yildan oshdi u. Hozir mana ikkita klip olyapmiz. Endi Kamna Malikga o'ziga yarasha bir Xo'p, karantin bo'ldi deylik, mana 6 oy, 7 oy. To'g'ri, bu ham katta muddat ekan, 6-7 oy mana. Undan avvalchi, undan avval. Undan avval endi bilasizmi, men agar bir nima deydi, klipni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, men faqat klip bilan o'zimni ko'rsatadigan san'atkor toifasiga kirmayman deb o'ylayman-da. Misol uchun men mumtoz qo'shiqlar, nasihat to'plamlarini ham yozib, ularni ham alohida ko'rsatishim kerak. To'g'ri. Masalan-da, keyin bu yoqda ansamblim bor. Ansamblga ham uni uchun ham ijod qilishimiz kerak. Ularni ansamblni ham ko'rsatib turishim kerak. Uni orasida masalan oila boshqa. Keyin masalan u siz aytgan klipni ham ko'rishim kerak. Masalan faqat
shunda san'atkorlar bo'ladi emas, masalan, faqat klip orqali o'zini ko'rsatadi, namoyish qiladi. Bitta qo'shiq ishlaydi-da, o'shani klip qilaman, aylantiraman, tamam. Bu yoqqa ketaveradi dedi. Rostdan ham shunaqa ketaveradi. Lekin hech bo'lmaganda yilda 2 marta klip qiladi. Qiladi. O'rtacha hisoblab olganda. Hech bo'lmaganda. Shunaqa shunaqa. Va bu menimcha normal holatda, unaqa ko'p emas. O'rta me'yor deylik. Ha, chiroyli 2 ta klip bo'ladi. Lekin siz 2 ta ham qilmaysiz. Yo'q, hozir qilaman, endi qilaman, xudo xolasa, chunki nimaga endi? Masalan, hozir 1-2 yilda bir, masalan, mumtoz klass to'plamlarini qilib turaman deman. Ularni hozir men endi qildim. Qilib qo'ydim, endi xudo xolasa, bu yog'ida bu bundan misol uchun ko'nglim xotirjam bo'ldi. Endi buni endi qilib qilsam bo'ladi, xudo xolasa. Hozircha ansambl misol uchun konsert qila olmaymiz. Mana hozir nima? To'g'ri. Lekin konsert yil belgilangan edi. Konsert belgilangan edi. Jonli ijro deydi, aytmasam. May oyidamidi? Iyunda. Iyunda, iyunda. Endi xudo xolasa bu yog'ida bari bo'ladi-da, endi xudo xolasa. Bo'ladi, bo'ladi. Albatta, xudo xolasa, mana shu ruxsat berishsa bo'ladi albatta. Mana shunga sabab shu. Masalan-da, men faqat klip bilan agar shug'ullanadigan bo'lsam, faqat klipga qaratsam e'tiborni. Bu tomonim qolib ketadi-da, tushunyapsizmi? Bu tomonda haligi o'yatgan nimalar, mumtoz nimalar, bu tomonda mana ansambl turibdi. Shuning uchun uchalasini ham bitta olib borishim kerak-da men. Tushunarli. Yana bir narsaga oydinlik kiritishim kerak. Endi sizni Sobirovlarning norasmiy banki deyishadi. Qayerdan topasiz bu gapni? Yo'q, shunaqa deyishadi. O'sha oilani moddiy jihatdan to'la ta'minlash o'sha og'abekaning bo'yinda deyishadi. Yo'q. Endi baribir jigar. Ularda bo'lsa menga beradi, men bo'lsam ularga beraman. Bu endi noto'g'ri narsa bu. Bank degan narsa. Endi bir endi to'g'ri ma'noda tushunish kerak. To'g'ri ma'noda tushunyapman o'zi. Iqtisodiy o'sha ularga tayanch qanaqadir, ularni moddiy jihatdan ta'minlaydigan, moddiy jihatdan qaysi ma'noda tortadigan inson. O'zi menimcha bir oilada, bir urug'da shunaqa bir inson bo'ladi o'zi, hamma oilada ham. U hammasi to'kis bo'lishi juda qiyin. Va o'sha iqtisodiy o'sha ta'minlaydi va endi bu qaysi ma'noda muxlislardan ham to'g'ri ma'nodagi savol, ya'niki Sobirovlar sulolasi desa sizni biladi-da. Eng zabardasi ham siz, o'sha sulolaning qanaqadir asoschisi ham o'zingiz. Endi Sobirovlar sulolasidagi birinchi san'atga kirgan odam desangiz to'g'ri bo'ladi. Ha. San'atga kirgan, san'atda endi men Sobirovlar sulolasini faqat o'sha san'atkorlar miqyosida aytayapman o'zi. Yo, tushunyapman. To'g'ri. Endi lekin bizani to'g'ri yo'lga solgan, to'g'ri yo'lga solgan, to'g'ri yo'lni ko'rsatgan u katta akam, Maqsud akam bo'ladi. Bu adashmasam Ulug'bek Sobirov. Ulug'bek Sobirovning dadalari. Dadalari. Ulug'bek Sobirovning dadalari. Bu meni endi yoshligimdan haqiqiy ustozim, mana shu to'g'ri yo'lga savorgan, to'g'ri yo'lni ko'rsatgan, hozir ham kerak bo'lsa maslahat go'yim. Ham mana shu muxlislarimizga tanish bo'lgan 80% qo'shig'imni she'rini muallifi. Endi uni qo'shig'ini o'zini ham birga maslahatlashamiz-da. Hamma tomonlama, hayotiy tomonlama, hayot tomonlama ham, boshqa tomonlama, san'at tomonlama endi o'z-o'zidan ma'lum aytayapman ustozim deb. U kishi hamma tomonlama bir, men uchun bir ideal, mukammal inson. Men kam bo'lgan uchun emas. Buni ko'pchilik yaxshi, meni bilgan odamlar ko'pchilik yaxshi biladi. Endi uni yozgan she'rlari hozir 2 ta kitob bo'ladigan darajada she'rlari bor. Xudo xolasa yaqinda chop qilamiz, nasib bo'lsa. Shuni endi bir vaqt kelganda aytib o'tishni joiz deb topdim-da. O'g'illarning ijodi haqida. Bir juda yaxshi chiqayotgandilar.
yaxshi duetlar qildilar sizlar bilan. Hatto o'sha qo'shiq men yoddan bilaman. Lekin negadir oxirgi paytlarda menimcha Ulug'bek juda ham bir tirishqoq yigitda. Uni ko'plar sizni o'g'lingiz deb bilar ekanlar. Ha, juda o'xshaysizlar. Shunaqa deb hali so'rashadi mendan-da men. Yo, men jiyanim bu deb aytaman. Endi Ulug'bek haqida men oldin ham aytganman, juda ham bir bizi tirishqoqda, uni qobiliyatli yigit, men har taraflama jiyanim bo'lgani uchun emas, yo akamni bir yakka yolg'iz o'g'li bo'lgani uchun emas, bu shunda bor xislat bo'lgani uchun yaxshi ko'raman-da uni. U juda ham samimiy, sodda. Shu ustozlarni yaxshi ko'rib, shularni misol uchun hammani ham bir ko'ngil olishga harakat qiladigan ajoyib tantiy yigitda bir jaydari. Endi hozir ko'rinmay qoldi deganingizga hozir juda ham ijodi Xudoga shukr, men ko'p kuzataman-da. Men o'zimni nimamni ham berib turaman maslahatlarimni. Hozir mana keyingi paytda internetda YouTube orqali ko'p ijodlarini ko'rsatib turib, namoyish qilyapti. Televideniyada nazarda tutgandim. Televideniyada sal nimaroq bo'lib qoldi endi. Uni ham Xudo xolasa bu yil juda bir jadal bilan aliga qilyapti. Ustida endi shu reklamani kuchaytirish. Mana yaqinda bitta duet aytyapmiz. Xudo xolasa Ulug'bek bilan. Endi hozir bir sir bo'lib qola qolsin. Lekin juda ham bir boshqa narsalar kutyapmiz Xudo xolasa. Ochiqini aytishim kerak. Bir boshqa bir yangilik hali bir aytilmagan mavzu. Shunaqa bir nimadir bo'lishi kerak dey bir yuragimiz bir narsalarni sezyapti. Endi avvalo Xudo qilursa endi shu Ulug'bekni aytgan joyda albatta Navro'z ukamiz, jiyanimiz u ham o'ta darajada qobiliyatli yigit, o'zingiz yaxshi bilasiz, muxlislarimiz yaxshi biladi. Ko'p so'rashadilar, misol uchun. Uni adashmasam, xorazmlik Michael Jackson deyishadi. Ha, ha, shunaqa. Michael Jacksonni harakatlari, raqslari bilan o'zi, chunki uni dadasi Alloh rahmati akamizda Murat akamizda ham shunaqa bir qobiliyatlar bor edi-da. Qondan o'tganda bu. Shunaqa qobiliyat bor edi. U ham yaxshigina qo'shiqchi edi-da o'zi. Hincha qo'shiqlarini juda maromiga yetkazib kuylardi. Adashmasam Navro'z Sobirov konsertdan berayotgandi. Konsert berayotgan mandan oldin. Oldin uniki edi. 2 kun. 2 kun, ha. Marka ham uniki ham to'xtadi endi. Xudo xolasa mana shu yangi yildan keyin ruxsat berishsa, Alloh nasib qilsa, konsertimizga muxlislarimizni taklif qilib qolamiz inshaalloh. Endi hozir muxlislar biladigan Sobirovlar sulolasidan 4 ta xonanda bor-da, to'g'rimi? Siz, ukangiz, 2 ta jiyaningiz. Yana bormi yoki biz bilmagan, endi qadam qo'yayotgan? Yo, endi hozir Anvar akaning o'g'illari ham musiqa sohasidan ketayotgan. Yo, endi ularni hozir aytmayapman. Chunki hali mening o'g'lim ham, misol uchun ikkinchi Anvarning o'g'li ham Xudo xolasa nima deydi? Juda ham bir kuchli nima bo'layapti Anvar ukamizni o'g'li jiyanimiz Abbosbek. Italiyada ham Italiyada birinchi o'rinni olib keldi. Hali xalqaro ko'rik tanlovda birinchi o'rinni olib keldi. Juda ham bir faxrlandik. Endi to'g'risini aytishim kerak. Iste'dodidan o'zim ham hayron qolaman to'g'risi. Qobiliyati, ham tartibi, hamma tomonlama. Tufalam Alloh ko'p ko'rmasin. Bizani shu Sobirovlar sulolasini bir munosib davomchisi bo'la oladigan bir nimani ko'rish mumkin-da, misol uchun iste'dodni, qobiliyatni. Xudo xolasa. Inshaalloh. Nasib bo'lsin. Ijodingizdagi eng sermahsul davr qaysi davr bo'lgan? Endi menimcha hali endi bo'ladi. Endi bo'ladi. Xudo xolasa. Cho'qqingiz qayer?
eng oliy maqsad? Cho'qqi endi buni menimcha sir bo'lgani yaxshi, lekin o'zim ko'zlagan cho'qqimga hali yarmiga ham chiqmadim. Yo'q-a? Yo'q. Endi xudo xolasa shunga harakat bor. Marran juda katta o'g'an ekansiz. Katta o'g'anman inshaalloh. Endi baribir juda katta haligi tog'ni ko'zlasang tepalikka erishasan dedi-ku. To'g'ri. Bu misol uchun orzuga, havasga ayb yo'q. Misol uchun shu haqiqiy shu ustozlarimizga loyiq bir shogird bo'lishlikka albatta bel bog'laganmiz, shuni niyat qilganmiz. Nasib bo'lsa harakat qilamiz shunga inshaalloh. Hali yoshmiz. Hammasi oldinda. Harakat qilamiz. Xudo xolasa inshaalloh. Umringiz asosiy qismi yo'llarda o'tyapti. Ya'niki viloyatlarda xizmatlar bilan. To'ppa to'g'ri. Samolyot sotib olsangiz bo'lmaydimi? Ha? Nima deysiz? Samolyot sotib olsangiz bo'lmaydimi? Ha, samolyotmi? Bo'ladi, xudo xolasa endi. Bu hazil savol edi. Bu muxlislarimiz shunaqa bir hazil olmasin nimalar. Chunki bilamiz o'sha Instagramda ham qo'yganingizda bir kun Buxoroda, bir kun boshqa viloyatda. Endi baribir o'z-o'zidan o'sha xizmatlar sabab bo'ladi bu yurishlar, ya'niki harakatlar. Xo'p. Farzand tarbiyasi haqida so'rashgan. Farzandlar tarbiyasi, bilasizmi, farzandlar tarbiyasini eng birinchi qo'yish kerakda o'zi. Hayotda. Amir Temur bobomiz aytganlaridek. Hattoki davlat ishlaridan ham ustun qo'yganman farzandlarga bo'lgan e'tiborini degan farzand tarbiyasini shunaqa ulug'lagan gapi bor. Bu haqiqatan ham nihoyatda to'g'ri gap, chunki farzandlarimiz bizning kelajagimiz. Ertangi kunimizni farzandlarimiz belgilaydi. Albatta. Ertangi bizni qanaqa hayotimiz davom etishligi, ertaga bir yoshimiz 60, 70, 80 lagan misol uchun Xudo umr kun bersa albatta shu yoshlarga kirsak, farzandlarimiz bizaga suyanch bo'la oladimi, yo'qmi? Biz yo'limizni davom qildira oladimi? Balki san'atkor bo'lmaganda ham haqiqiy bir inson, bir chin inson bo'la oladimi? Ota-onasini qadriga yetadigan, aka-uka, opa-singillarni qadriga yetadigan, elni, yurtni ishonchini oqlay oladigan, vatanni sevadigan bir haqiqiy bir yigit, o'g'il qizlar bo'la oladimi degan bir fikr, o'y, xayol har bir insonni qalbidan o'tadi, menimcha. Shuning uchun endi farzandlarni e'tibor, farzandlarga bo'lgan e'tibor hamma narsadan ustun bo'lishi kerak. Sizda shunday bo'ldimi? Endi albatta. Albatta, bu tabiiy. Men juda ham tergab turaman. Tez-tez so'rab turaman, nima ish qilyapsan? Talab qilaman, misol uchun, qani ko'rsat nima ish qilayotganingni. Deb yonidagi, atrofidagi do'stlarni ham nazorat qilasiz. Nazorat qilaman, misol uchun, kimlar bilan yuribdi, qaysi davrada? Nima ishlar bilan shug'ullanyapti? Ularning ota-onasi kim? Ularning do'stlari kim? Do'stlaringning do'stlari kim? Hammasini imkon darajasida shularni ham bilib nazorat qilishga harakat qilaman. Endi 100% to'liq nazorat qilishni ham imkoni yo'q. Lekin baribir imkon darajasida bu narsani chetga surib qo'ymasdan shunga harakat qilamanki, to'g'ri yo'lda yurganligini bilsamgina ko'nglim joyiga tushib yuraman. Xudoga beda shukr. Endi mana farzandlarimiz menimcha to'g'ri yo'lda yuribdi deb o'ylayman, chunki 5 vaqt namoz o'qib hammalari shu to'g'ri ibodat qilib
hamisha har kun Allohni zikr qilib shu hech qachon hali yomon yo'lda yurmasligini shu ro'y-ro'z o'zidan ham ko'rinib turadi, sezasiz odam. Albatta. Ko'rasiz, bilasiz, o'zingiz farzandingiz-ku, masalan, bilasiz-ku. Rang-ro'ydan ham bilasiz, gapirgan gapidan bilasiz. Ha, farzand baribir bu odam o'ziga o'xshaydi-da. O'zi albatta. Odam o'ziga o'xshaydi. O'z bilasiz-da, oyoq olishidan bilasiz. To'g'ri. Shuning uchun ilohim hammamiz farzandlarimiz to'g'ri yo'lda yursin, to'g'ri yo'lda adashmasin. Chunki farzand bu bizning yuzimiz. Shular bir noto'g'ri ish qilib, nojo'ya ish qilib qo'ysa ertaga buni javobi bor. Ham elni, xalqni oldida, ham Alloh taoloning oldida buni mas'uliyati bor, javobi bor. To'g'ri, to'g'ri. Aka, nima uchun aktyorlik qilgandingiz va nima uchun aktyorlik qilmayapsiz? Endi men o'zi aktyorlik qilish niyatim ham yo'q edi, to'g'risi. Bir oldinlar bir kino o'ynaymiz degan bir havas, orzu havas bor edi, to'g'risi. Orzu havas endi shunchaki. Lekin bu yillar davomida shunday orzu havas bo'lib qoladi deb o'yladim, nima? Mana shu oilamizdagi yo'qotishlar, o'zingiz endi ko'pchilik yaxshi biladi, mana shu oilamizdagi bir o'tqish voqealar bo'lgan. Mana shu farzandlarimiz onasi olamdan o'tgandan keyin o'sha insonni ruh poklari shod bo'lsin uchun shularni bir umrga bir eslatib turadigan shulardan bir nima deydi bir yodgorlik sifatida bir kino qilsak bir degan bir talablar, bir maslahatlar bo'ldi. Men endi bu narsani to'g'risi kutmagandim. Lekin o'ylab ko'rsam, haqiqatan ham bu ham savob, ham shu umr yo'ldoshimizga bo'lgan bir hurmat, e'tibor, ham kimlardir uchun ibrat ham bo'ladi. Ham ibrat. Shuning uchun men xo'p deb rozi bo'ldim. Mana bu kinoni endi oldin ham aytganman, mana Mikhail aka Sulaymonov ssenariysini yozdi. Qadrdon akalarimiz Ibrohim aka Rasulov rejissyorlik qildi. Ikkalasi shu kinoni chiroyli qilib olib, endi menimcha bu kino o'zini oqladi deb o'ylayman. Chunki ko'p odam ko'rib, haligacha mana yozilishibdi. Ha, shu haligacha. Shuni aytaman, endi ko'p hozir ham shu kino bo'yicha mendan ko'proq so'rashadi. Shu kinoyingiz juda ham ta'sirli chiqqan. Tabiiy, tabiiy chiqqan. Tabiiy chiqqan deyishadi. Endi boshqa o'ynamaysizmi, boshqa rol o'ynamaysizmi deb savollar berishadi. Endi ko'ramiz, nasib bo'lsa yana bitta bir zamonaviy yo'nalishda, zamonaviy yo'sinda bir film ishlash, serial ishlash niyatidamiz. Endi ko'ramiz, Alloh nasib qilsa bir. Demak, niyat bor. Bor, Xudo xolasi bor. O'sha film Qizg'aldoq, to'g'rimi? Qizg'aldoq filmini voqealari hayotingizdan birdan bir olinganmi yoki qanaqadir badiiy bir ko'pirtirilgan qo'shimchalar bormi? Yo, endi baribir badiiy nimalar bo'ladi. Taksichilik qilganingiz badiiy to'qimalar ham bo'ladi, baribir bo'ladi. Mana o'sha taksiga o'xshagan boshqa nimalar, lekin asosan bu real voqealarga asoslanib ssenariy yozilgan. Nega partneringiz aynan Rana Shodiyeva? Endi Rana Shodiyeva bilasiz, o'ta kuchli, mahoratli aktrisa. Men o'ta juda ham hurmat qilaman Rana xonni. U kishida ham bir xudo berganlik borda, bir qobiliyat, xudo bergan bir iste'dod bor. Men buni shunday
ko'rinib turgan narsada. Endi bu narsani birinchidan rejissyorlarimiz tanladi. Ben 100% rozi bo'ldim bunga, chunki oldin ham bilardim. Ham endi shu baribir partnyor ham yaxshi bo'lsa, kino zo'r bo'ladi baribir. Men misolchi aktyor emasman. Mana ham bir qandaydir tortgan albatta. Nimasi tomonlari ko'proqda misolchi kinoda. To'ldirgan joylari. To'ldirib turgan tomonlari ko'p. Buni aytib o'tishim kerak, misolchi haqiqatdan-da bu narsa bu. Shuning uchun agar meni o'zimdek meni o'zimni aktyorlik qobiliyatimdek bir aktrisa bo'lganda bu kino menimcha ommalashmasdi ham. Shuni bo'lmay qolgan bo'lardi. Men nazarimda-da. Shuning uchun u partnyorni ham betta juda ham hali roli katta. Endi shunaqa mazmundagi savollar bo'lgan. Ayolingiz vafotidan keyin qaynisingizga uylanganmisiz deb so'rashgan. Yo'q. Unaqa bo'lmagan. Unaqa bo'lmagan. O'zi menimcha ayolingiz lekin xolangiz qizlari bo'lgan-a, adashmasam. Qarindoshimiz. Qarindoshingiz. Doim biz tog'a dedimiz sizlarda. Tog'a. Doimmi? Doi dedimiz bizlar. Tog'a. Tushunarli. Endi nima dedi, men eslasam bir boshqacha bo'lib ketaman-da uni, chunki o'sha paytda ham bir hayotda eng ezilgan bir holatingiz bormi deganda men endi o'shani aytishim kerak edi, men chunki o'zim ham bir aytgim kelmayapti shuni hozir to'g'risida, chunki xuddiki shu hayotga qaytib qolgandek bo'lamanda, o'sha haligi yaram qaytadan bir ochilgan, yangilangandek bo'ladi-da. Shuning uchun iloji boricha o'tkazib yuboramanda bu narsani. Lekin hozir endi kino haqida bo'lgani uchun buni aytib o'tmaslikni iloji ham yo'q edi-da. Shuning uchun keling, joylar jannatda bo'lsin. Mani eng o'sha yuragimni jarohatlagan hayotdagi eng birinchi narsa o'zi aslida shu. Aslida shu. Hech qachon hech kimga buni mutaqaddirni ravo ko'rmayman. O'sha kunlarni eslagim kelmaganligi uchun buni o'tkazib yormoqchi edim. Chunki baribir endi shu eslashga to'g'ri keldi. Bir sinchkov muxlisingiz shunaqa savol yo'llabdilar. Nima uchun siz o'zingizni faoliyatingiz mobaynida ustozlaringiz Ortiq aka, Olmaxon Hayitovalari yonida torchalib, ular yonida xuddiki quloqqa aytib turgandek bir holatda qo'shiq aytgansiz va sizni ham yoningizda hozir mana Shavkat og'a, San'at Safo, Ahmadjon degan shu shogirdlaringiz sizni yoningizda turib qo'shiq aytishyapti. Buni sababi qanaqa, nimaga? Va bu holat faqat sizda bor-da, sizda ko'rinadi. Endi faqat menda emas, endi bor masalan ustozlarimiz, mana Farhodjon Davletov O'zbekiston xalq hofizi. Mana Davudiy ovoz sohibi Rahmatjon Qurbonov ustozimiz, ularni ham yonlarida o'sha hamnafaslari bor. Hamnafas deb aytiladi bu. Ha. Ustozlarimizni bu ham bir an'anada. Bu ham bir shu ustozlardan bizaga bir meros desak albatta bu to'g'ri bo'ladi. Meros. Bu shu ustozlarni o'sha paytlarda doirachilari, yonida shogirdlari, masalan Kamzo ustozni ham, Hojixon ustozlarni ham yonida hamnafaslari bo'lgan. Bular ham ovoz bilan qo'llab turgan qo'sh ovoz, lekin endi bu qo'sh ovozlik bu hamma misolchi respublika mana Toshkent, Farg'ona, Toshkent yo'nalishida ham mana Farg'onada ham ustozlarimizni nimalarida bo'lgan, misolchi qo'sh ovozlik bo'lganda, misolchi qo'sh ovozlik bizada ham shu rivojlangan. Mana u paytlarda mikrofonlar bo'lmagan, ovoz kuchaytirgichlar bo'lmagan. Keyin katta davralarda
Bundan tashqari ham mana ustozlarimiz 1000 ta 2000 ta g'azal bilishgan. Ularni bitta yarimta so'zi qochib ketishi mumkin, so'z kelmay qolishi mumkin. Yorada ham nafaslar eska solib yuborishligi bordi. Misol uchun o'sha tomonlari bordi buni. Ham nafaslikni faqat o'sha ovoz bilan nima qilishamasdi. Nima dedi haligi? Ovoz bilan yordam berish yoki yordamlash, ko'maklashish emas. O'sha so'zlari boshqasi ham endi biz torni siymiz bo'lsa, uni olib turib taqib, yana choy uzatib turadigan bir misol uchun bir ko'makdoshdi endi bu. Go'yoki. Mana shu uchun bu narsa kerak bo'lgan aslida. Mana shu. Ha, bu odat hozir mana sizda. Bu odat, ha, endi bu bizgacha mana yetib keldi. Undan keyin ham baribir davom etaveradi bu narsa, kerak. Chunki jonli ijroda aytiladigan, masalan, har bir san'atkorni yonida albatta mana shu nima bo'ladi. Ko'makdosh. Ko'makdosh. Ko'p muxlislar so'rashgan, misol uchun qaysidir xonanda faqat jonli ijroda kuylay oladi, birorta soz chala olmaydi. Kimdir qaysidir xonanda bor, juda ko'p sozlarni chaladi, lekin ovoz imkoniyati u darajada emas, lekin baribir xonandalik qilib yuribdi. Siz misol uchun ham u taraflama, ham bu taraflama mahoratingiz juda ham kuchli. Buni sababi boisi va bunga necha yil mobaynida harakatdan keyin erishgansiz. Ya endi siz aytgan darajada mas'ul. Yo, bu ham nokamtarlik. Yo'q, yo'q. Endi rahmat avvalambor maqtov uchun. Lekin bu narsalarda eng birinchi bilasizmi? Ustozlarni xizmati bor. Men bemalol aytishim mumkinki, mana shu mana o'qitgan ustozlarimni bar ilojim yo'q aytmasdan bularni. Chunki bularni menga juda ham katta xizmatlari singan. Alloh rahmat qilsin Sultonboy Sobirov. Birinchi musiqa bolalar musiqa maktabida 5 yil ta'lim olganman. Undan keyin 4 yil Matyus Xaratov nomidagi musiqa bilim yurti bo'lgan, u paytda hozir kollejmi? Naqa. O'sha yerda shu bo'lim mudiri bo'lib ishlagan ustozim Bobojon Sapoyevni eslashim mumkin. Mana shu Bobojon Sapoyevdan haqiqatdan ham mana shu Qashqar rubobda endi o'rgandim, o'sha Qashqar rubobda endi bizni musiqa tilida buni endi postanovka deydi. Postanovkalarni, mana shu barmoqlarni applikatura dedi misol uchun. Bularni barmoqlarni o'rni-o'rniga tushishligi, ham tez texnika bilan chalishlik. Masalan, milliy kuylarimizga nola berib, qochirim berib chalishlik. Buni nimalari ko'pda? Sirlari ko'p. Mana shu sirlarni hammasini shu Bobojon Sapoyev ustozimdan o'rganganman. Shuningdan ming rahmatlar aytaman bugungi kunda. O'sha Bobojon Sapoyev ustozimiz ham qo'shiq aytadilar. Juda ham bir zo'r bir ovozlari ham o'ta darajada bir hali Kamja ustozining qo'shiqlari o'zining ham ijodlari bor. O'zining muxlislari bor. Ilohim umrlari ziyoda bo'lsin. Hamma ustozimizni ham shularni borligi bizani baxtimiz. Hozir ham mana qanchalab shogirdlarni chiqaryaptilar. Qanchalab masalan shu jamiyatimizga, davlatimizga shunday bir ajoyib yetuk bir sozandalarni, san'atkorlarni yetishtirib beryaptilar. Men doim faxr bilan aytaman. Mana ustozim O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti
otamdek ulug' inson deb aytaman har gal faxrlanib aytaman mana shu so'zni. Chunki mana shu to'g'ri yo'lni ham ko'rsatgan ham mana shu san'atdan ham ko'p narsalarni ustozimdan o'rganib mayda-chuyda ikir-chikirlarigacha so'rab o'rgangan ustozim. Ham sahnani ham ana shu hayotni o'rgatgan ustozim Ortiqaka Otajonov. Bu inson bilan men hamisha faxrlanaman. Ilohim shu insonni joylari jannatda bo'lsin. Ustozimizni ustozining yo'llarini hamma-hammalarimizga bersin inshaalloh. Shu ustozlarni baribir aytgan gaplarini, o'rgatgan ilmlarini shulardan to'g'ri foydalana olsak har bir inson o'zini ko'zlagan cho'qqisiga bemalol erishadi. Va albatta mehnat bilan. Mehnatsiz bo'lmaydi. Buni tagida bar mehnat yotadi. Shuning uchun umrlari uzoq bo'lsin, o'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Endi bu mening o'ta shaxsiy fikrim, lekin mening nazarimda shunday tilda bir qo'shiq borki, mustaqillik haqida aytilgan, lekin u odamlarni raqsga tushiradi. Ya'ni qo'ng'irog'i jarangdor, karvon endi bizniki. Misralar bilan boshlanadigan. Agar mumkin bo'lsa, shu joyda shu qo'shiq aytib bersangiz. Mayli. Keling endi. Bitta Shohraxon qo'shiq bo'lsin deyapsiz-da. Albatta. Mayli. Sarhatlarım, kurublarımız, özümüz
Kardeş kuşuya arasker pasman indi bizniki. Azatırın onları lütfen vatan bayrağın. Şu mukaddes şu edil mekan indi bizniki. Kumrağı cerengar kervan indi bizniki. Oynan külün dostların devran indi bizniki. Kumrağı cerengar kervan indi bizniki. Oynan külün dostlarım devran indi bizniki. Altın kırağı cerenge al kervan indi bizniki. Oynan külün dostlarım devran indi bizniki. Yeyren külün dostlarım devran indi bizniki. Yeyren külün dostlarım devran indi bizniki. Zaman indi bizniki, devran indi bizniki. Zaman indi bizniki, devran indi bizniki. Rahmat katta aka, rahmat. Sağ bo'ling. Qo'ldan kelgan chey. Joni sog' bo'lsin ilohim. Rahmat katta aka. Aka, bugungi suhbat uchun, samimiyat uchun, mana oilangizga davrasiga chaqirganingiz uchun, uyingizga chaqirib, mana kechqurungi soat 2 bo'lyapti. Tungi soat 2 bo'lyapti. Charchamasdan shu sizlar intervyu bergan uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Bizni butun dunyodan tomosha qilishyapti. Barcha muxlislarga, bizni tomosha qilayotganlarga tilaklaringiz. Eng avvalo mana shu yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtni tinchligida, osoyishtaligida gap ko'p. Albatta. Ilohim shu yurtimizni, elimizni boshiga yurt boshimiz omon bo'lsin. Ilohim. Sizu bizni tinchligimizni o'ylayotgan, xotirjamimizni o'ylayotgan mana bu ichki ishlar xodimlari, mana bu sog'ligimizni o'ylayotgan doktorlarimiz, shifokorlarimiz, vrachlarimiz, prokuratura xodimlari, alohida Milliy gvardiya xodimlari, keyin dan xodimlari, hamma-hammalariga kattadan katta rahmatlarimni aytaman. Shular mana shunday bir sinovli kunlarda juda ham bir jonbozlik ko'rsatib, xalqni, elni tinchligini o'ylab, sog'ligini o'ylab, o'zini fidoiligini namoyish qilyaptilar. Ilohim shular sog' bo'lsin, qolaversa bizni kuzatayotgan, bizni qo'shiqlarimizdan bizga qo'shiqlarimizga muxlislik qilayotgan aziz xalqimiz, tanti va jaydari xalqimiz doim hamisha bor bo'lsin. Shularning xonadonida hamisha to'ylar bo'lsin. Ilohim. Yaxshi kunlar bo'lsin. Nima deyman? Shu har bir san'atkorga ish topilaversin shu xalqimizda. Ilohim. Har bir muxlisimizni xonadonida to'ylar bo'lsin. Shu san'atkorlar borib yaxshi kunlarida, ilohim. Xursand bo'lib turgan kunlarida, quvonchlarga to'lib toshib turgan kunlarida biz ham shu quvonchlarga sherik bo'laylik, ilohim. Hech qachon zavol ko'rmasinlar, yomonlik ko'rmasinlar. Mana bu balo-ibatlar, ofatlarni ham Xudoim tezroq ko'tarsin. Ilohim daf bo'lsin. Nafaqat yurtimizdan, butun jamiyatimizdan, butun dunyomizdan daf bo'lsin. Iloh. Shuni Xudoy taolodan iltijo qilib so'rab qolardim. Niyat qilardim. Rahmat katta aka. Salomat bo'ling. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.